Kiyimimi alıştırıp aldım. Bugün yine ben bir tapıçka bilen kızıl nas kiyimde var. Bir iki de yaş sanatkarlarına dostlarımız iltimas gibi bilen apışık boyamandı. Ki gün o mükafatı Tohtatken deyip menge hali tazik otkız geldiği için Tohtatken iyiydi. Şu mükafatı alış için Jüleyim Katı Pülü teklif kılışken. Zaten spravkasını alıp geçeyim. Ondan ki gün senge ruhsat veremez. Gülsanam'ı, Azat'ı, konsertini kılışke deyişken. O taklimekanlı teritoriyası Uzbekistan'dan kattı. Şimdi başlayıp, yani bir klip kılamansam, Azize, kızımız Erge Teğmen dediler. Hazır Ulu Bey Kadirov falan. Ayolları, o bir deki Asam Kirli, ben yakara, Azat şu an sen kıvatsan mı? Yok ben kıvam. Eğer kısayız, kılasız, eğer kımasayız, bize Azat şu an yapamız. Yapış gereği onu dedim. Azat Bey, Azat Bey, Azat Bey, Azat Bey, Azat Bey, Şaşıran fazla ministerler. Ahad Kayyum. Ooo. Kim o? Rejissör dediler mesela. Başka mevzu götürse böyle de. Bitti benim olarak yapırılırken ikinci katında bu şaşırın benim olarak yıkandı. Şimdi korçak oynatış yakışınarsa şimdi hazır. Sıra gökşeyen koşuşlarını oynatmak için. Lekin en maşhur klipiz o şu hemen bilgen. Benim için Azad'ı Nursa'yı divanı. Yar yar etmeyin yar yar. Belki senin için o şadır. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, kuzatayotganingiz Shok UZ kanali va sizlar bilan men Yakzon. Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi intervyuimiz juda ham bir qiziq va kutilmagan holatlarga, kutilmagan savollarga boy bo'lishi aniq, chunki bizning bugungi suhbatdoshimiz taniqli rejissyor, ko'plab loyihalarning muallifi, Sen aziz va muqaddassan ayol, Zamin yulduzlari mukofoti loyihalarining muallifi va rejissyori Sadulla Abdullayev. Men o'ylaymanki rejissyorlarning ichida, konsert rejissyorlarining ichida bunaqa qiziqarli suhbatdosh menimcha bo'lmasa kerak. Demak, kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli va eng noodatiy savollar bilan bugun rejissyor Sadulla Abdullayevning qalbiga va ijod yo'llariga nazar solib ko'ramiz. Biz bilan birga qoling. Kuruluşlar bu bir atıptı. İyi, pültüm kan. Kiyimimi alıştırıp aldım. Bugün yine ben bir tapıçka bilen kızıl nas kiyim de var. Doğrusu ne etsem, tuflu kiyişçi cevunca yoktırmayayım ben. Çünkü yapı ayağı kiyim ve uzunmu cüneyem. Yamak sıkılama. Ben bir tapıçka zor eken. Bugün Sadulla Abdullayev bilen sohbetleşeceğimiz. Assalomu alaykum, tuzumsiz, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Uzr, bezovta qildik. Kechki qoldik. Ha, kechki qoldim. Hozir yo'llar tirband, boya. Men kechki qolaman deb to'g'risini aytsam o'ylamadim, lekin. Yomg'ir boshlanmadimi? Yo'q, hali yomg'ir yo'q. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Men Shok UZ kanali muxlislari bilan sizni tanishtirib o'taman. Bizning bugungi suhbatdoshimiz rejissyor, prodüser, juda ham ko'plab loyihalarning muallifi, aktyor, shoir desam ham bo'ladi, chunki menga qo'shib yurtdan berganlarida she'rini deyarli o'zlari yozadilar. Xullas, shoir bu Allohdan berilgan bo'lishi kerak. Har tomonlama ideal ijodkor Sadulla Abdullayev. Nafaqat meni, juda ham ko'pchilik san'atkorlarning ustozi, juda ham ko'pchilik san'atkorlarga o'sha chiqishlarida yordam bergan ajoyib rejissyor va prodyuser. Assalomu alaykum yana bir marta. Va alaykum assalom. Juda ham maqtab yubording, yig'layim ko'pdi. Yig'lagan kim? Qardim shakli deb aytasiz. Shunaqa odam ekan men bilan. Sadulla aka, bugun siz bilan juda ham ko'p mavzularda ochiq suhbat qilishni va iloji boricha sizdan haqiqatni eshitishga qaror qildik. Bizda faqat haqiqat bo'ldi. Unda kelishdik. Sadulla aka, charchog'ingiz chiqdimi? Birinchi hol ahvol so'rab qo'ying. Qancha bo'ldi? Sen az va muqaddas ayol. Yaxshi. O'zingizni ko'nglingizdagidek bo'ldimi bu konsert? Endi har doim o'ylagan narsa miyada 100% o'ylasang, o'shanda bir 60%ini amalga oshirsang ham demak ko'ngilli bo'ladi. Siz 100%dan necha foizni amalga oshira oldingiz? Balki 50, balki 60 dir.
Masu, mana shu o'tgan konsertda qilgan qaysi ideyangizdan afsuslandingiz? Bekor shuni qildim deb. Yo'q, afsuslangani menimcha bo'lmadi. Endi bir ikkita yosh shuni qilishim kerak emas edi degan. Yoki mana shu odam shuni qilishim kerak emas edi deganim, u bir ikkita yosh san'atkorlarni do'stlarimiz iltimosga binoan olib chiqib qo'yaman deb, keyin tomoshabinga qarab turaman. Ular sar bundoq qolsa, keyin shu pishmagan ekan, keyingi yilga o'ylab turib olib chiqishim kerak ekan degan xayol keldi. Xo'p, do'stlaringizning iltimosiga binoan, lekin juda ham ko'pchilik biladi va shou biznesda bu narsa sir emas. Konsertga pul berib ham chiqadi ko'p san'atkorlar. Pul berib chiqadigan san'atkorlar kelgan, lekin men hech qaysisini, misol uchun, bu galam oldingizga baram chiqarmaganman. Agarda shu pul ko'tarib kelsa, shu pulni sen mashi chiqishingga sarf qilgin. Yangi qo'shiq yozgin. Yoki bilmayman, qanaqadir postanovka qilgin deb o'sha pulni o'ziga yo'naltiraman. Hali endi gap kelganda aytamiz, zamin yulduzlari bizani taqdimot marosimimiz mana oldingi yil 2022-yilda yana boshqatdan qayta o'tkazildi. Oxiri 2003-2004-yilda bo'lgan, lekin u mukofotni to'xtatgan deb menga hali ta'ziq o'tkazganligi uchun to'xtatgan edi. Lekin to'xtatganimizda ham joylarda berib kelganmiz uni. To'xtatmayapmiz. Misol uchun Xalqlar do'stligi o'tdi, saylgoqda o'tkazganmiz. Lekin berilmaganda ana o'sha insonlar, shu zamin yulduziga loyiq insonlarni topib, o'shalarni uyiga borib kerak bo'lsa, o'sha yoki qanaqadir yubiley kechasi o'tayotganda, misol uchun o'sha mukofotni berib, taqdimot marosimini to'xtatmaganmiz. Joylarda o'tkazib kelganmiz. Endi 22-yilga kelib, shu marosimni yana qayta o'tkazdik. Sadullar aka, mana hozir meni ham esimdan chiqib qolmasdan so'rashim kerak-da. Sanki savol beruvdi, shu savol hozir nimadan boshlandi? Zaminga nima taqadi o'zi? O'zi men savol beruvdim, pul berib chiqadiganlar ham bor. Ana to'xta endi shu yerga kelganda, shu mukofotni olish uchun juda ham katta pul taklif qilishgan. Endi kimligi shart emas. Yo, shart nimaga? Yo'q. Shu o'sha aytgan taklif qilishganda men aytganmanki, shuncha pul ekan, shuncha pulni shu san'atkorni o'ziga ishlating, vaqti kelganda bizni o'zimiz taklif qilib shu mukofotni beringlar degan edim. Oldim o'sha. Yo, yo. Olmadi, yaxshi ijod qildi, boshqa qildi, lekin olgani yo'q. Men o'sha odamlarga aytgan edim, nimaga Yulduz Usmonovaga berganmiz? Mirzabek Xolmetovga beryapmiz. Yoki Artur Grigoryan butun o'sha paytda 18 marta jahon chempioni bo'lgan boksyorimizga beryapmiz-da. Endi chiqayotgan san'atkorga bersa g'alati bo'lib qoladi. O'shaning uchun shuncha pulni shu san'atkorni o'ziga taklif qiling. Vaqtki kelsa yaxshi bo'lsa, demak o'zimiz taklif qilamiz deb aytgan edi. Sadirlar aka, hozir suhbat davomida menga zamin yulduzlari mukofotini to'xtatasan deb ta'ziq qilib bo'lgan deb aytdingiz. Kim tomonidan va nima uchun bunaqa ta'ziq bo'lgan? Shartni aytishim. Albatta, bugun ochiq va haqiqatni eshitishga kelganmiz yoningizdan. Chunki men bilaman, bu mukofot O'zbekistonda, bizani vatanimizda va umuman O'rta Osiyoda, SNG davlatlarida yaxshi uruvinga chiqib, yaxshi obro'-e'tibor topib kelayotgan edi u, chunki Aydan Shener kelgansiz u Zamin yulduzlari konsert dasturingizga, Chuck Norris, yana juda ham ko'plab jahon yulduzlari tashrif buyurib uli Emrah, biz yoshligimizda kutardik zamin yulduzlarini va o'zidan o'zi to'xtab qolganda juda ham hayron bo'lganmiz. Endi o'sha paytda O'zbek konsertdan chaqirib, endi boshqa kompaniyalar bor edi o'sha paytda, to'xtatasan. Hatto kechikkanki, zamin o'sha частный предприятие, xususiy korxonani yopib, undan keyin bizga spravkasini olib kelsang, undan keyin senga ruxsat beramiz, bo'lsa hammi ozodda konsertini qilishga deyishgan. Shunaqada ham bo'lgan. Zamin zimma to'xtatsin. Keyin men uni yopmadim-ku, lekin ertasi kuni Sadulla Abdullayev частный предприниматель, xususiy tadbirkor degan hali anaqa ochib, olib kelib, mana men bundan qilaman. Men zaminni hech qayerda etmayman. Faqat Sadulla Abdullayev chiqadi. Aytganman, zaminni hech qayerda ko'rsatib, chunki zaminni yopolmayman, chunki o'tda ko'p oldi berdilarimiz bor deganman. Undan keyin ruxsat berishgan edik, bo'lsa-da namoz aytvani qilishga. Endi u tarixga qolgan. Kimga kerak bo'lgan bu narsa?
sizni mana zamin yulduzlari mukofotingizni to'xtashi va zamin degan ismni yo'q bo'lishi shu biznesdan umuman bu bozordan. O'zing o'ylab ko'r. Yo'q, men o'ylab ko'raman, lekin muxlislarchi. Bilmadim, kimgadir kerak bo'lgandir to'xtatishgan. Hozir mana yangi O'zbekistonda yashayapmiz. Hamma narsa ochiq. Yangi O'zbekistonga o'tganimizdan keyin bemalol zaminimizda taqdimot marosimini ham qilyapmiz, boshqasini ham qilyapmiz. Shulardan gapirsangiz. Shulardan mayli gapiramiz. Sadul aka, shunaqa temalar, shunaqa mavzular ochilganda birato'la so'rab o'tib ketmoqchiman. Qaysidir konsert uchun sizni prokuraturaga chaqirishgan ekan va bu yerda jiddiy muammolar bilan to'qnash kelgan ekansiz. Eshitishimga qaraganda bu qaysi konsertlar va nima uchun? Qachon qatta eshitdingiz? Men intervyuga tayyorlanish jarayonida juda sinchiklab o'rganib, hamma tanish bilishlar bilan gaplashib chiqaman-da. Eshitishim shartmi deyap? Endi agar iloji bo'lsa. Endi shunaqa bo'lib turadi. Bundan taklif qilib, hali jinoiy ish qo'zg'atildi deb qolishdi. Hayron bo'ldim. Ertalab keling, kecha soat 1gacha kech ishlaganman. Ertalab soat 7 da 8 da o'sha qilib bordim. Shu odamlar bilan gaplashib, nima ekan endi xayol ketadi bar. Prokuratura so'zi ochuvga bu. Qo'rqinchli. Jinoiy ish qo'zg'atildi. Xayolim ketdimi? Borsam yosh yigit o'tiribdi, tergovchi. O'tiring. Siz ustidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Nimaga ekan? Sen mashinaqa hali nima deydi? Konsert o'tkazilgan, davlat tadbiri o'tgandan keyin 35 kun o'tgandan keyin sizga pul o'tyapti. Siz buni til biriktirib, balanch-balanchi bilan yuborgansiz deyilyapti. Ha, shunida dedim. Yoshingiz necha desam 38 yosh. Ha, o'g'lim teng kelar ekansiz ukam. O'g'lim dedim. Men kecha shunaqa deb telefon qilganimizda men nima ekan deb o'yladim. O'sha qo'shiqlarning ichida xatolik ketdimi? Xayol ketadi-ku. Yo'q, bo'lmasa o'sha sahnani juda ham katta 36 metrli, bunaqasi 18 metrli, balalik 3 metrli sahna yasagan edik. Va rejissyorga keladi. Biz hali konsert o'tkazsak, qo'y qo'yamiz. O'sha odamlar yiqilib tushmasligi uchun kimdir oyoq qishib ketgan bo'lsa, o'sha endi zayba yozgan bo'lsa, shu bo'yichami deb o'ylabman. Hali masalan, bu tarafida ekanga bu mamlakat unaqa deb tushuntirdi. Keyin o'sha tushuntirganizdan keyin ham baribir necha kun chaqiriladi. Undan keyin ish boshqa yoqqa o'tadi, yoqqa boramiz. Undan keyin reviziya keladi. Revizor, solchim, nalog inspeksiya, soliq inspeksiyasiga hammasi atchutlarni beramiz. To'g'ri 5 oy shotlarimiz yopib qo'yiladi. Undan keyin hammasini to'g'ri deb ko'rsatib berib, hammasini haqiqatda bu o'sha yaxshi bizda mana Bekshoh studiyasi tomonidan suratga olingan har bitta qilingan ish, misol uchun svet, misol uchun zvuk, ekran, uni ichida grafika qilinadi, yangi qo'shiqlar, misol uchun prolog deymiz, epilog deymiz, misol uchun muqaddima, hammasi raqqosalar, misol uchun tikilgan kostyumlar, sahna dekoratsiyalari, yozilgan lozinglar, misol uchun hammasi bizda turgan, olib borib ko'rsatib, har bittasi mana bu bo'lmaga ketgan, bu bo'lmaydi. Mana bu qo'shiqni eshitganmisiz? Boshqada yo'q, eshitmayman. Bu mana shu konsert uchun yozilgan. Mana prologni eshitganmisiz qattadir? Biz tayyor narsa olmaymiz, har bitta konsertda o'zgacha yondashamiz. Hammasini ko'rsatib, boshqa qilib ko'rganingizdan keyin, ha, to'g'ri ekansiz, bo'ldi deb, keyin jinoiy ish to'xtatsalsan deb. Hali haqiqat qaror topdi deymiz, shunaqa bo'lib. Ya'ni hujjatlardagi qaysidir kamchiliklar uchun. Bu biz uchun mayda-chuyda narsa hisoblanadi. To'g'ri shuni ko'rsatib berganingizdan keyin, ha, bu to'g'ri ekan hammasi, mana deb. Odamlarga ham rahmat, to'g'ri ishlayotganiga rahmat. Chunki o'sha odamlar, shunaqa odamlar bo'lsa, biz yoki boshqa tadbirkorlar to'g'ri ishlashga harakat qiladi. O'shaning uchun men ularni hech qachon qoralamayman. Chaqirishda hammasini biz isbotlab berganimizdan keyin, ha, bo'ldi deb yopildi. Demak, o'sha sudgacha yetib bormadi. Ha, tushunarli. Demak, o'sha o'zingiz uchun bildingiz, qonun hamma narsa to'g'ri ish. Qonun ustuvor bo'lishi kerak har doim. Tushunarli. Sadurlar aka, o'sha ko'pchiligiga juda ham ma'lum, sizni o'sha ijodingiz, prodyuserlik ijodingizda Shahrizoda guruhi juda ham ahamiyatga ega bo'lgan va juda ham ko'p
mehnat sarf qilgansiz bu guruh uchun. To'g'rimi? Lekin bu guruh bugungi kunda qani va necha marta tarkibi o'zgardi, o'zingiz sanaganmisiz? Bir 14-15 ta nevaralarim bor. Shunaqa. Mana yutug'im mana. Demak, o'sha qizlarga to'g'ri tarbiya bergan ekanman. Xitoylarga borganmiz, Xitoylarda. Shuni aytmoqchiman, demak, Xitoyda juda ham mashhur guruh bo'lgan Shahrizoda. Shahrizoda guruhi o'sha paytda bitta klipini olib borib Xitoyga borganimizda birdan mashhur bo'lib ketdi. Keyin uyg'urcha qo'shiqlar yozildi. Xolisxon Turayev o'sha yerda bizada shu odam bilan gaplashib, bu qizlarimizga uyg'urcha xalq laparlaridan, kuylaridan, mumtoz qo'shiqlaridan o'rgatdilar, buni estrada yo'lda ijro etib yuqib borganda haqiqatda bu qizlar nima deydi, taniqli bo'lib ketdi. Hozirgacha masalan o'sha Xitoyga borsa, o'sha yerda bu qizlarni dislar turadi. Juda ham O'zbekistonda unchalik darajaga yetmaydi, lekin Xitoyda 25 metrga 25 metrli katta qizlarni rasmi turardi Dabaza degan joyda. Keyin bu qizlarni turnir qilib, butun Shinjon viloyati deymiz, o'sha Urumchi, G'ulja, Xotan, Yakan, Yansor, Kurlu, Oqsu, o'sha taraflarning butun hammasiga 2 kun 2 kun qilib turib turnir yamizda. O'sha paytda shu joylarga borishimiz kerak. Har o'ylagan har bitta viloyat, har bitta o'sha shaharlarga 2 kun oralig'ida masofa borib, o'sha yerda konsert berish turdi. Shu qiziq voqealar bo'lgan. O'sha paytda endi yoshmiz. Bu 2004-2005 yillarni aytayapman. O'shanda borganimizda bitta mashina gaplashdi. Bizda endi hamma qizlardan tashkil topdi. 3ta Shahrizoda guruh qo'shuvchi bo'lsa, gitara, bas gitara, solo gitara, udarni, klavish hammasini qizlardan, konservatoriyadan yoki qizlardan yig'dik, hammasi o'rgatib, baraban hatto hammasi qizlar chiroyli o'zbek milliy kiyimlarini kiygizib, keyin 11-12 kishi bo'ldi. Shu bilan keyin yurish kerak. Qiziq voqea bo'lgani, mashinani gaplashsak, 20 ming dollardan oshdi. Butun 2 oy davomida butun shaharlarga borib keldi. 20 ming dollardan oshdi. Keyin maslahat berishdi. Menga qara, 20 ming dollarga arendaga mashina olguncha bozorga tushinglar, bozorga borsa 10 ming dollar, 12 ming dollarga ham o'shanda busik bor ekan 12 ta. Shuni olib, uni benzinni quyib, men o'zim shoferman, yurib, misol uchun, kelgan oxir sotib olsa arzonga tushar ekan-ku endi. Tadbirkor bizda o'ylaymiz. Bo'ldi, shunaqa qilamiz dedi, bozorga chiqdi, bir 15 ming dollar bitta mashinani oldi. Arendasi 20 ming dollar bo'lsa, biz 15 ming dollarga oldi. Olib kelib qo'ydim. Pravam bor, pravamni to'g'irlashyapti, u yoqda o'tadigan qilib. Keyin o'ylab ko'rdim, bitta aqlli bola yetdi, haqiqatda bolaga rahmat. Agarda hozir siz prodyuserlik qilasizmi, qizlaringizga qaraysizmi, yo shoferlik qilasizmi? Nechchi mana bitta joyga borgandan keyin kechasi konsert berib, kechasi bilan yo'lga chiqish kerak. Ertasi kuni bitta falon joyga yetib borasiz. Orasi 300, 400, 500, 1000 kilometrlik joylar bor. Keyin yo to'g'ri kelmas ekan dedi, keyin yana hali odamni chaqirib ko'chani mollar bor edi. Hali mashinani qaytib berib yubordi u. Keyin Xitoyga olib, haqiqatda shunaqa yaxshi bo'lgan ekan. Chunki o'sha Xitoy, Xitoydagi Xansu deymiz, o'sha shofyor bizga bilan yurib til osilib qoldi. Lekin qaysidir joylarda men o'zim haydab ketaman mashinaga, uni uxlab qoladi, yo'l anaqa mudrab ketyapti. Shunaqa joy borki, Taklimakan degan cho'l bor Xitoyda. U Taklimakanning territoriyasi O'zbekistondan katta. Shunaqa katta cho'l. Dünyada ikkinchi o'rindami, uchinchi o'rinda turadigan cho'l. Ana o'sha yerdan o'tganda haligi umuman hali tilosini uxlab qoldi. Sadirlik et. Qarang, mana Xitoyda, shu Urumchida, mani o'zimni ham xabarim bor, Shahrizoda guruhi juda ham mashhur guruh bo'lgan. Chunki o'sha Xitoyda o'qigan o'rtoqlarim, borgan mehmon bo'lib kelgan o'rtoqlarim ko'pchiligi yetishgan. Nima uchun O'zbekistonda ularni o'sha darajaga, o'sha mashhurlik darajasiga yetkazishga harakat qilmagansiz? Oddiy narsa, bu narsa bo'yicha o'shada mashhur bo'ldi. Endi keldi, kliplar oldi. Endi bu yerda klipni aylantiramiz deb, bu yerda yor-yor kliplarini. Osa eng birinchi Muborak degan qizimiz erga tegyaptilar. Panohda chiqqan Muborak. Endi o'zbekchilik to'g'ri kelmaydi. O'rtada men qorabobotlar bo'lib tushamas ekanman. Do'g'urlar tushirgan, hamma do'g'ur yig'ishtiladi, mayli, baxtli bo'ldinglar deb ketadi.
Xitoydan qiz olib keldim. Bu yerda birinchi unni muborakdan oldim, Shahnoza degan qizimiz erga tegmandi, Xitoyda aqtipaymon qilib bir yigit bilan ketganlar. U qancha to'polon, janjal, urush, razbor hammasi bo'lgan bu yerda. Uni o'rniga bitta qiz u yerda yurgan edi, u Sarvarani bu yerga olib keldim. Endi boshlab yana bitta klip qilaman desam, Aziza qizimiz erga tegmadi dedilar. Mayli. Juda ham yaxshi, akkuratni O'zbek qizi desa Azizani ko'rish mumkin. Chochlari misol uchun uzun. Hozir Ulug'bek Qodirov ayollari do'stimiz telefonlashib turamiz. Nechta farzandni, nechta nevara, men nevaramda endi ular. Endi o'shanchin qizlar bilan qiyin ekan ishlar. Lekin oxirgi Shahrizoda guruhi ham baravariga yerga tegib ketishdi, turmush qurib ketishdi. Shu bel bog'layman yerga tegib. Bel Sadirlaka nima bo'lsa klipimiz olmaysiz tushadi. Turmushga chiqa olmayotgan qizlar bo'lsa, Sadirlakaga kelib, Shahrizoda guruhini tashkil qilsanglar, bir yilga qolmay turmushga chiqib ketasiz. Qizlar, menga har bittasi bir 14 ta qiz ishtirok hali Shahrizoda guruhida ijod qilgan bo'lsa, har bittasi men bilan telefonlashib turishadi, gaplashib turamiz. Oramizda hech qanaqa u mayda-chuyda agar san'at tarafdan janjal bo'lmagan bo'lsa, boshqa hech qanaqa anaqa yo'q. Men ular bilan telefonda aloqa qilib turaman. Konsertlarimga mana oxirgi konsertim muqaddasdan chiqdim. O'shanda ko'chada ketib qolsam, shuna yonimga qarasam, bitta jipda bitta tanish chehra o'tirdi. Qarasam, Muborak. Necha yildan beri ko'rmayotdim. Muborak dedim. Qizilchavat to'xtadi, gaplashdi. Konsertga taklif qilaman deb kelib, o'tirib, tomosha qilib ketdi. O'shancha ulardan men xafa emasman, ular ham mendan xafa emas. Nechta mana yaxshi insonlar. Ular hech qaysi yomon yo'lga kirib ketmadi. Hammasi sochib turmush qurib, turmush qilib, nechta farzandlarni sochib, onasi bo'lib yaxshi insonlar bo'lib yetishibdi. Shundan men xursandman. Qarang, Sadirlik mana Shahrizoda guruhi bilan tushunarli. Shahrizoda guruhidan tashqari yana juda ham ko'p bugungi kundagi top yulduzlarimizni ilk martda sahnaga chiqishiga ham siz yoki sizning konsertlaringiz sababchi bo'lgani ham bu rost. Masalan Gulsanam Mamazoitova, to'g'rimi? Ilk bor sizning konsertingizda ishtirok etganlarga adashmasam, Dilnoza Ismiyaminova. Meni o'ylashim bo'yicha har birta san'atkorlar o'sha ilk bor sahnaga chiqayotganida umuman hech qanaqa talablarsiz, rayderlarsiz chiqishadi o'sha har qanaqa konsertga. Bormi shunaqa yulduzlar, shunaqa qo'shiqchilar? O'sha o'zingiz olib chiqqansiz, o'zingiz yordam bergansiz-da, bugun o'zingizni konsertingizga taklif qilsangiz, sizga qanaqadir rider berishadi yoki shartlar qo'yishadi. Bor, yo'q demayman. Chunki men o'zim aytganman, shu san'atkorlar kelishadi mana oldimga-da. Taniqli hozir san'atkorlar ham, misol uchun mana konsertga olib chiqing deganlarda, san mana oldimga kelmagan. Men san oldinga boray. Mana shunaqa deyman. Mana shulardan bittasi mana juda ham hurmat qilaman bu san'atkorni mana bu yil konsertimizga taklif qildi. Yo'q demasdan kelib o'tirib ketdi Anvar Sanayev. Anvar Sanayev bilan shunaqa voqea bo'lgan. Anvar Sanayev bir paytda o'sha Muhriddin Xoliqovni muzikant bo'lib, udarni chalgan ekan. Undan keyin bir ikki marta qo'shayotgandan keyin men kelib shu konsertga chiqay. Mana shu gapni aytganman. Bu hammaga aytadigan gapim. Vaqt kelib san oldinga bor, san shunaqa zo'r qo'shuvchi bo'lib keting deb aytganman. Keyin yillar o'tdi, Anvar Sanayev qayerga borsa, misol uchun stadionlarni to'ldiryapti. O'zimiz zamin yulduzlari ishtirokida konsert qilamiz, Andijonga bordi. 24-chini olamiz-chi? Yo'q. Qarang, nechta san'atkorlar. O'shanda Gulsanam, Samandar, Ulug'bek Otajonov, keyin Rustam G'oyipovlar, juda ham ko'p san'atkorlar yig'ib, shuncha san'atkorlar bilan qilaman. 24-chini berinsa, yo'q. U kuni Anvar Sanayev konsert qiladi. Ha, bo'pti deb keyingi haftaga surib stadionda konsert bergan edik. Shunaqa bo'lgan. Anvar Sanayev shunaqa zo'r bo'lib ketdi, yaxshi inson. Undan keyin yillar o'tgandan keyin Muvat video bor edi. Hozir endi boshqa ishlar bilan shug'ullanyapti Abdushukur do'stimiz. Anvar Sanayev uyiga ketyapman dedi. Borib kelasizmi? Ha, bo'ldi, ketdi dedim. Bordi Anvar Sanayev uyiga bordi, bir kelib chaqirib kutib oldi. Sadirlar, taklif qilmaysizmi Anvar? Ha, taklif qildim, qilaman. Sen Azbo Muqaddasdan konsertini qilib bizni yuzga keldi u. Shuni taklif qilgan. O'zi boshqa ish bilan kelgan bizga. Men shuning uchun taklif qilaman. Sen, ya rahmat, Sadirlar aka, esizdami? Esimda dedim.
katta edi deb so'rayapti. Men aytdimki, o'sha Paxtakor metro, dumala metro bor-ku, televizionning oldida mana shu bo'lgan desa, esida ekan. Bo'ldi Sadirlarga rahmat. Mana shukrlar kelgan ekan, men sizni sizning uyingizga kelib, mana taklif qilaman dedi. Mana taklif qildingiz, lekin mana aytibman, juda ham ko'p yulduzlarga o'z yordam berib olib chiqqansiz, lekin bugun taklif qilsangiz kelmaydigan yoki sizga shart qo'yadigan, buncha pul bersang boradi, boraman, yoki menda mana bunaqa adelni grimyorka bo'lish kerak, masalan, rider qanaqadir beradigan bunaqalar bormi? Yo'q, unaqa rider beradiganlar faqat Rossiya xonandalari, bizani xonandalar baraka topsin. Hali bilmaydi ham nimaligini rider deb o'ylashadi-yu, lekin o'zbekchiligi borishadi, misol uchun. Hattoki shunaqa konsertda o'tkazayotganimizda ham, misol uchun o'sha Abu Dabidami, yoki Dubayda, yoki Qirg'izistonda, yoki Qozog'istonda o'tkazayotganimizda rejissyorman kelib qarasam, amr qiling desa, yo'q, men bitta qilish kerak deb, kichkinagina bitta grimxona yasashyaptiki, grimxonani materiallar rangini pushti rangdan qilishyapti. Nimaga aytsam, Rider'da yozilgan ekan, shu Rossiyadan keladigan qaysi kateliyning ismini, mana shunaqa xonada o'tirish kerak ekan deb qilishyapti deb. Bizada anaqa Rider berilmaydi, biz san'atkorlar kelishadi, baraka topsan, qanaqa joyga joy bo'lsa, ovqat yeyish ham unutishadi, kelishadi, chiroyli xizmat qilib ketishadi, u darajaga kelmagan. Men endi san'atkorlarni taklif qilaman, baribir men endi men chiqarganman seni, men olib chiqqanman deb hech qachon aytmayman. Demak, biz sababchi bo'lgan bo'lsa, xursand bo'lamiz. Taklif qilamiz. O'ylab, qaysidir san'atkorlarga taklif qilsam, yo'q, meni viloyatda ishim bor deydi. Ha, baraka top, yaxshi, zo'r, omading bersin deymiz. Hech qachon ulardan men xafa bo'lmayman. Mana chet eldagi konsertlardan gap chiqdi. Chet elda konsertlar qilganman dedingiz, chet elda konsertlar qilgansiz va juda ham mashhur to'ylarni ham qilganingizdan xabarimiz bor. Qanaqa bo'lgan bu to'yga umuman sizni taklif qilinishingiz rejissyor sifatida? Menimcha adashmasam, Kazanda qurganmidingiz Registon? Yo'q, yo'q, u to'yi boshqa odam, Azamjon aka degan inson qilganlar uni, lekin u emas, Ukrainadan aytasan. Biz bu yerda Abu Dabida qilganmiz, Turkiyada qilganmiz, Antaliyada, Bodrumda qilganmiz. Lekin men bilaman, shu katta-katta fura-fura dekoratsiyalar olib ketgansiz siz ham O'zbekistondan. Ha, O'zbekistondan, Qozog'istondan o'tib borib, butun Samarqandni chiroyli ko'rinishlarini qilib, o'sha 8 ta odam o'sha dekoratsiyani ichida o'tiradi, bitta knopka ham bo'lsa, butun dekoratsiya o'zgaradi, misol uchun. Bitta to'yda 800 ta odam ishlagan, to'g'rimi? 800 ta odam o'tiradi, lekin o'sha dekoratsiyani ichida o'tiradi, bitta knopka bo'lsa. Shu marta dekoratsiya o'zgartirganmiz, tepalarimiz ochiladi, salet otilgandan keyin yopiladi, endi bu qiladigan ish. Bu hali nima deydi, miya o'ylaydigan narsa cheksiz, agar imkoniyat bo'lsa, bu narsalarni hammasini qilish mumkin. Qiyin narsa emas bu. Bu narsalar qiyin narsalar emas. Так, mana keyingi savollarim bor. Sizga eng katta foyda keltirgan konsert yoki o'sha qaysidir loyiha, bu qaysi loyiha? Endi men bunaqa deb ayta olmayman. Hamma konsertdan shu baribir bitta narsani aytishim mumkin, mana konsert qilaman, shundan juda ham katta foyda keladi deb etolmaymiz. Biz konsertda chiroyli qilishimiz mumkin. Konsertda dekoratsiyalarni yoki o'sha yangi qo'shiqlar, yangi bir ijrolar, yangi bir kompozitsiyalar qilib zo'r qilishimiz mumkin. Lekin u foyda zarari bu shunaqa narsa. Hali ko'chani tilda gartgan deydi-yu. Bir misol uchun tomoshabinlar ham qiziq bilan to'lib hammasi tushadi. Va zo'r bo'lsin, keyingi yilga o'zgacharoq qiladi. Bunga kelgan atrofdagi muhit, misol uchun siyosat ham katta rol o'ynar ekan, misol uchun mana pandemiya bo'ldi. Endi konsert qo'yganda, misol uchun qancha do'stlarimiz, misol uchun biletni sotgan joyda to'xtab qoldi. O'n so'm emas bu, odamlarni yo biletini qaytib yoki keyingi bir yildan keyin bo'ladi deb aytish, boshqa odamlarniki tushuntirish, bu qiyin narsalar. O'shaning uchun biz aytolmaymiz, menimcha foyda qilaman yoki men konsertdan. Orada bir necha yil adashmasam, shu Senaz va Muqaddas ayol konserti ham to'xtadi. Yo'q, Muqaddas ayol konserti hali to'xtagani yo'q. Mana shu pandemiyada 2021 yilda bo'ldim. Shunda to'xtasa kerak edi, bizga kelganda ochildi.
devam etti. Ne ki bizden kanserden ki Yıldız Osmanov hem kanser bir vekillerde toktadı. Bu birer madde hem toktamadı. Hatta ki ben şu Xitay'da bir yıl yürgenim diyeyim. Telefon arkali şu kanserde otkızgen bize. Kegen kanser bölüşüye 3 gün kayında kegen ben kanserde otkızı bir an Xitay'a gitken edim. Birer madde toktamadı. 99. yılda başlangıcı olsa 99 2000 yıldan. Bir yıldan 23 yıl. 25 yılda yine bana bir yıl birgü otkızdı. Bunga sabab nima bilasanmi? Sabab ayollarimiz haqida qilinayotgan konsert. Ayollarimiz bor ekan, konsertdan to'xtamas ekan deymiz. Qarang, endi mana o'sha o'zingizni loyihalaringizdan tashqari, yana boshqa san'atkorlarni ham konsertlarini uyushtirib, rejissyorlik qilib berasiz, masalan, organizovat qilib. Ozodbek Nazarbekov konsertlarida ko'p yillik menimcha rejissyor bo'lgansiz. Gulsanam Mamazoitova da ular bilan qanaqa shartlar bilan ishlaysiz? Umuman o'zi kimdan chiqadi sizni rejissyor bo'lib, siz ularga kel konsert qilamiz senga yakkaxon deysizmi yoki ular konsert boshlab keyin sizni taklif qilishadimi, qanaqa bo'ladi? Endi Ozodbek Nazarbekov bilan bo'lganda, birinchi Ozodbek ijodini qayta boshlaganda, men o'zim taklif qilgan edim uni, sen azman qildi, sen gulsan degan qo'shimni aytgan edim. Ondan ki konsert kılaman dedi, ben Xitay'da buldum. Gazetelegen yazıldı, rejissör ben buluşum dedi. Organizatımız rejissör buluşum dedi, Xitay'da bulup kılaman. Ondan ki gelip kılaman dedim, Ozod bir nazar bir ki başka organizatörle yaklaşıp uygunken. Uşan için ben sayt eken, Gülsanam prodüsörü geldim. Biriyim ben kılaman, hem organizatör, hem uzun politikaman, hem uzun rejissörasını kılaman dedim. Endi shunaqa ki, bir yil, bir yarim yil Xitoyda yurgan bo'lsam, endi u yerda bekor yurmadim. U yerda shu o'zimizning soha bo'yicha Shahrizoda guruhi, Sarvonoz guruhi, undan tashqari kliplar, reklamli roliklar syomkalari bilan, o'tta undan tashqari qo'shiq yozish bo'yicha studiya ochganmiz. Juda ham ijodda rivojlantirdi. O'tta konsertlar o'tkazib, biz hammasi chiroyli ketyapti. Lekin bir yildan keyin O'zbekiston kelsam sal o'zimni o'rnimni yo'qotib qo'ygandek his qildim. His qilasiz baribir. San'atkorlar bilan gaplashganda boshqa yo'q bo'ldi bir yil. Hayron bo'ldim. Bir yilda shunchalik o'rnimni yo'qotib qo'ydimmi dedim. Demak, bitta narsa bilan dang'atib urishim kerak. Ozod kelsam, Ozod demak berib qo'ygan ekan. Ozod bir Ilyos bilan gaplashdim. Prodyuser sal vaqtlik emasmi bizni boshqargan. Yaxshi. Sayt ekam ketdim, bering menga dedim. Oldimdi. Bitta grandiozni o'sha paytda dekoratsiya qildim. Dekoratsiya menimcha bir marta bo'ldi yo. Birinchi 3 metr tepada zina bor, aylana zinalar. Undan keyingisi 6 metr tepada yana aylanib, undan keyin 8 metr tepada zinalar hammasi. Har bittasining ustida odamlar bemalol yurishga imkoniyati bor. O'rtada katta lyustra osilib turibdi. Lyustra yonib turibdi. Lyustraning o'rtasida tegida katta vanna bor. Chunki bitta Gulsanamning qo'shig'i bor edi yong'ir haqida. Vanna. Endi lüstradan o'sha qo'shuv etilgandek yong'ir haqida. Lüstradan butun atrofida yong'ir tomchi tomib turadi. O'rtada hamma yoqda atrofida misol uchun yong'ir tomayapti, Gulsan ham qo'shuv etyapti. Shularni qildim. Endi buni har doim bir kun qo'yanda kechasi olib kelamiz, qo'yamiz, hammasini o'rnatamiz, to'g'rilaymiz. To'g'rilaganimizda do'stimiz Igor Yus ovoz operator shunday keldi de. Tamam. Endi u so'kib gapirdi. Shunaqa hayqiroq bo'ldiki, bunaqasini ko'rmagan. O'zimiz hayronmiz. Rahmatli Anvar aka direktor edi o'shanda. Xalqar do'stingiz direktori bir kun oldin aytdiki, ertaga sen hammang qo'yganda, men o'zimni qizim Gulsan ham men o'zim kelib soat 1 dan 3 gacha konsertingni tomosha qilaman, ko'raman dedilar. Bo'ldi dedim. Endi kechasi bilan ishlaganmiz, osvob bizga xalilarni qo'yib, bizga sahnani chiroyli qilib, bizga Anvar aka keldim deb, vau! Nima qilsam bo'ldi dedilar. Keyin mayli Anvar aka dedim, ko'rdi, hali odam yuradimi? U bu mamlakat, mamdekarasi nimadan qilding? Suv oqadimi bunda? Shunaqa savollar ketyapti. Endi soat 1 da kelgan bo'lsalar, o'tirtirib, har doim hali bir pila choy olib kelishadi, choy ichib, tomosha qilib o'tirtirdilar. Endi 1 da 3 gacha tomosha qilishlari kerak edi konsertda. Ko'rib savol berib o'tdilar. Ha, bo'ldi deb bor, unga qarayman, bunga qarayman. Botirga kelyapman, Prodite media, svet qo'ydim, Botir dedim. Svet azgina yoqib qo'ygan, men nima deydi, konsertni boshlashim kerak edi, Anvar aka sarardi. Svetlarni azgina yoqib qo'ydi, dekoratsiyalarni qo'yibdi. Anvar aka shu o'tiribdilar. Men ishimni qo'yaman, bitta savol beradilar, javob beraman, yana boraman, qilaman. Shu bilan soat
birdeki embosala ikki bo'ldi. İki yarım bo'ldi. Endi na qaradilar deb 2 yarim soat bo'ldimi? Birdeki embosala 1 yarim soat bo'ldi. Ey, menga qara, sen qachon repetitsiyani boshlaysan dedi. Ko'radigan narsa bormi? Mana 1 yarim soatdan beri tomosha qilib o'tiribsiz-ku dekoratsiya. Vay, surprizlar, men bo'ldim asaga inshaalloh. 1 yarim soat bo'ldim shu tomosha qilib o'tirgan. Bitta dekoratsiya tomosha qilib 1 yarim soat o'tirdilar, shu bilan chiqib ketdilar. O'sha konsertdan keyin, demak, Ozodbek Nazarbekov bilan ham ijodiy hamkorliklaringiz keyin davom etdi, rejissurasini olib qiyamiz, Ozodbek Nazarbekov bilan juda ham ko'p ijodlar qiyamiz. Nima zeli ko'rgansizlar? Menimcha Ozod show dasturini ham Ozod showga ha, boshida shunaqa bo'ldiki, ochib aytamiz. Bu haqiqat deyapsan-ku. Men Ozod showni boshlayman dedi, Ozod konsert qo'yadi. Endi men ko'rmayman uni. Bir yil davomida Ozod show'ni qilib yurishdi. Obid aka asom keladi, "Ey, menga qara, Ozod show'ni sen qo'yasanmi?" "Yo, men qo'yaman." "Ey, nima qo'yasanlar? Yo, men qilmayman. Kim qo'yadi?" deyman, bilmayman, ko'rmayman. Yana kimdir keladi, "Ozod show yaxshi bo'lmadi, anaqa-anaqa deyishadi, shu bilan ketadi." Bir yil o'tdimi, bilmayman, qancha qo'yishganini bilmayman. Sog'on Nurmat bor edilar, qilishar ekan. Undan keyin bir kun Ozod de uyga chaqirdi, "Keling" dedi. Ağız açamız, Ağız apayı. Geldim, yani köpçülüğü bize gelirse hiç kim yok. Mesela Nurbat'ı oturup da Ağız Bey'in Nazarbek'i oturup da yaklaştı. Ağız açtı, neme geldi. Hayır, sen başla, sen başla, siz başlayın de işte. Neme başlıyorsunuz. Hullas, Ağız açığını sadırla sizge bir mahçımıza. Mesela kanak et vattıra. Sizge bir mahçımıza şunu kılın. Eğer kısayız, kılasız, eğer kımasayız bize Ağız açığını yapamız. E yapış gereği onu dedim. Mavuzu korumayın. Korumayın. Ben dedim. Lekin hem ben yapayım işte. Ben konsert yeni kılamam Ozod diye. Çıralı çıkıp attı. Lekin Ozod çoğunu sanki basandım. Ben gibi obiteke ben yapıyordum. Yapış gereği onu. Karakım bir de çoğuz. Ben korumayın ben. Sen ki ya bunu kılış gereği. Ozod bir nazar bir gücü de yap. Yap yap işte. Üç açıdan fazla ministerle. Kılış gereği de bitti. Kursat verişti. Kursam o şey kılışarken. Parda dekoratsiya ham yo'q, drapirovka qilingan, osilgan. Shunaqa narsalar. Keyin xullas Ozodbek ko'ndirdi. Keyin bu loyihani rejissyorligini o'zingizga oldi. Keyin majbur ko'ndirdi, xo'p dedi. Shu bilan har bitta gap, har bitta so'z, har bitta o'sha yumor haqida uni mavzusi qanaqa bo'ladi, qaysi san'atkor taklif qilinadi, u bilan qanaqa muloqot bo'ladi. O hayotda qaysi qo'shig'ini aytgan, qo'shig'ida nima so'z aytgan, u rejissyor kim, u rejissyorning xatosi nima, xatosidan ayb qidirib uni yumorga aylantirishmi, misol uchun. O'shnaqalarning har bittasini ishlaymiz. Hattoki shu Ozod shu men ishni boshlaganimda chet elga ham chiqolmadim-da, chunki bittasini tomon qilamiz-da. Undan keyingisini o'sha ertasi kundan zokir ochildi deb keladi, o'tiramiz bir-birimizga qarab, kimni taklif qilamiz. O'shnaqa so, esimde var, şunaka sözde tapardık diye indi. Aylagin. Rüstem Sagdiyev taklif kıla diyen buldu. Panah. Taklif yazı o şahide yanlar. Eşi cahide bitti cümle, cahide var. Etibar vermeyensin de, çünkü yani rejissörle münge etibar verirdi. Hatası böyle diyor. Ali Uluğbek Kadir'i bilen Sayıp. Sayıp. Faruk Sayıp. Urusha degan joy bor. Urushadi i bassenga tushib ketishadi. Suv tegida ikkalasi onda qilib bir-birini bo'g'ibdi-da. Suv tegida bo'g'ibdi. Shuni Zakir akamga savol bering. Suv tegida bo'g'ibdi. Nimaga? Bu raqibimni og'ziga suv kirib ketmasin deb bo'g'ibdim bir-birini. Suv tegida bo'g'adi. Shunaqa savolni beritsa, savolni bersa, bechora Rustam javob bera olmay qolgan edi. Shunga o'xshagan xatolarni topib boshladi. Sadirlikka qarang. Mana shu qaysidir konsertlarda yoki qaysidir loyihalarda ko'rsatuvlarda rejissyorlik qilish uchun o'zingizni qanaqadir prinsiplaringiz bormi? Mana bunaqa bo'lsa qilaman, mana bunaqa bo'lmasa qilmayman yoki o'sha san'atkorlarni darajasi yoki qanaqadir mukofotlari bo'lishi kerakmi yoki sizga o'sha siz aytgan gonorarizni bersa bo'ldimi ishlayverasizlar? Avval qo'yiladigan man tarafdan shart endi to'g'ri tanilgan san'atkor bor, yo'da tanilmagan san'atkorlar ham ko'p qolishadi. Misol uchun, tanilmagan san'atkor kelsa, demak, u bilan tanishim kerak. Qanaqa qo'shuv? Qo'shuvlarni bergan birinchi olib eshitiladi. Endi haligi san'atkor agar ma'lumotimda jiz etsa,
eğer senge bir sanatkar katıdır ciz etse o şan tuyinge yok ki konsertinge taklif kılırsa o şanke o şan narsa. Demek o bilen işleşme o şan taklif kılınadı. Koşuğu, koşuğular hamasi iştiladı. Eğer ben ciz etse nümadır kese demek o bilen işlemedi. Eğer bu olmasa kanak bu ciz etmese kanak mı işleşme? Karim bilişim bu içi Bekzod Haqqiyevni konsertini kıyansız. Demek o ciz etkensizdi. Bekzod Haqqiyev bilan necha yil konsert qildim. Men to'g'risini aytsam, shunaqa san'atkor borligini endi uzr xafa bo'lmasinlar. Men millionni konsertida bilganman, rostdan bormikan deb keyin qidirib ko'rsam, rostdan shunaqa bo'lgan ekan. Bekzod Haqqiyev to'g'ri reklamasini berganda shunaqa deyshgan. Bu Bekzod Haqqiyev kim deyshardi? O'ziga ham aytganman. Hattoki shunaqa bo'lgan, kim konsert qilaman deb ofisimga kelib o'tiribdi. Oldinga men qilmayman dedim. Oxir konsertim qilmayman. O'zing qilaver. Yo'q, siz qilib berasiz, iltimos. Endi Bekzod Haqqiyev yoshligidan bilaman-da. Bekzod Haqqiyev qachondan bilaman? Hozir gapimiz esimdan chiqib qolmasin, qatga kelganda. Men qarshiga mustaqillik o'sha tadbirni o'tkazishga boshlovchisi qilib o'borishdi. Endi o'tirib qo'shiq tanlovi bizni. Uni tanladim, uni tanladim. Bir yaxshi qo'shiq chiqmayapti. Yoshlardan bormi deyman? Atqam Solihov uni ko'rsatyapti, uni ko'rsatyapti. Isoqir rejissyor uni ko'rsatyapti. Keyin bitta qo'shiqchini qo'shig'ini eshitib qoldim hali. Elpesel elindi, elindan yara bedim, elpesel elindi. Turkmencha qo'shiq bu. Turkmencha qo'shiq. Baba Murat Xandam etkendi. Toxtadım, ben bunu eşitirim. Sen bu yaş. Ya toxtadım, ben şimdi eşitirim, eşitsem. Bir maçta da Ali Sarıyağı var diye bir narsa söyledi. Şu balen tapıyla dedim. Ey yaş bale, ya tapıyla dedim. Kendi telefon kılıp gelişti. Kule hep geldi. Ki ben bu koşuna yetesem dedim diye, o koşu ulan çıkardım bu reçmette. Ve o şundan tanışıp kaldım. Ne kekin geldi, bize Ali 2014 yılından başlayıp, Xumsan'da yangi yıl, bazı noktalarda özümüzde olmaz koyu daçası da. Uşat'ta geldi, yani koşu etti, başka bir şey. Şu konsertimi kalemendik geldi. Uşandan tanışma geldiğim için, neki umulam aile işledim. Lekin ben usloviye koydum. Her daim usloviyamız var, şartımız var. Ben etken narsalarını misal için geçin kere. Uşandı böyle. Umumi koşu iştiladı. Eğer o umumi koşu olan içi de şok koşu olup kubbası demeyi, onge teme geçimi yaptı mı? Teme topladı. Kimlerdir teme, fakat teme bu kaladı, onge şu koşuları kiladı, onge rejissörü şundan ibaret. Koşuları etti, o şu koşuları etti, başa kıldı. Ben de keyin gelip, isimden çıkmasa hala bir yıl konsertini kıverdim, keyin gelip yine geldi. Yine gelip, ben de uzuz organize, sizi firmayızdan uçsun diye, ben kimim ben dedim. Ben faktları bilemem, Bekzod Haqqiyev, keyin gelip, ben kimim ben dedim, yegane sanat görmez. Ya, ben ettim, ben kimiyman bunu dedim de, yok gelip hali ettim. Ya, on sanmaz fazla konsert kılıyor. Yani kimliği şuna karar cevabını verir. Yani karar, bir tane olsa. Geldi, kekim, bana dostum kırıp kaldı bir de, ofiste, nargi ofisteydi. Şuna kırıp etmezse, siz bulan tanis mi dedim, Bekzod durup da. Bana, iki yıl aldığın gap ettim ben, iki bir yıl aldığın gap mı? Siz bir yıl aldığın. Siz bilen tanısı mı dedim, Bekzod'u görsetsem? Yo dedi. Tanım ismi bilen dedim. Yo bilmedim dedim. Kegen, hatta da reisi bu sene gereği dedi. Gördüğümü Bekzod dedim, sana hiç kim tanım yaptı dedim. Sen konsert kılışın için anıttı, kaysları klip paylatırışın gereği, kaysları bitti koşuğunu, promosyon kılışın gereği ki, sen ha, bu Bekzod Haqqiyevsin dedim. Kegen çıkıp etti, lakin aldığın gibi konsertini kıverdim. Temalar bo'ldi, chiroyli narsalar. Lekin kimgadir ikkinchi marta konsert qilishga rad javobini berganingiz haqida. Ha, Bekzod ochuvga shu ukamiz hozir telefon qilyapti. Yo, rad javobini berib turibmiz. Endi bu yil. Yo, boshqa odamlar boshqa san'atkorlarga rad javobini bermaganmiz. Yo, berganmiz. Kimga masalan? Shartmi shularni aytish? Albatta, tomoshabinlarga shu narsa qiziq. Endi islomman, chunki meni masalan, meni oxirgi konsertler qilganingiz juda ham ko'p, masalan, Ozoda Nursaidovni bir konsertlarida ishladingiz. Ha, Ozoda Nursaidovni oldingi yili rad javobini berdim, chunki endi odam charchaydi. Konsertni o'tkazmoqman deb, undan keyin Ozoda ham turibdilar, konsertni qilib bering deb aytdilar. Endi odam
Ben planlaştık bu gençlerim var idi. Birinciden liçeni alışım gerekiydi. İkinciden payısken var idi. Saudi Arabistan'a Dubai'ye payısken durdum. O yüzden şu an Azadok'a özür dilerim. Lüfer telefon kıldı. Ben büyük konser sızıkı bir anlayamadım. Aristokratların konserti değil mi? Adışmasam rejissör bu bir iştirak ettiniz mi? Büyük. Büyük. Nema de polis Ahmetli konser oldu mu? Şimdi nema deydi? Aristokratlar cüdeyim yakışı icatkar bollar. Cüdeyim yakışı. Eğer konsertte gördün mü özün? Endi korama. Hal çıkmadı. Korgan adam maza kıldı. Lekin haligi men korkkan narsa. Adamlar bana maşı yıllı boşu geçe konsertke umuma maşı Özbek halkı konsertten bilmiyim ben. Soğudu mu? Yok ki kana kadar bir sezon nima deydi. Mavsum buldu ki konsertke çüşmeyi koydu adamlar. Bir gün konsertte otkızdı. Lekin şınaka zor uzun maza kıldım. Konsertte şınaka zor icat. Bu vallarının icatkarlıgından taşkarı satire. Barkın yönelişi. Hmm. Şu kuldiradi ahırda onu yeçimini kursatıp koyuşadı. Çünkü o hıgen gramatının da, diplomli cüdeyem, bağlı. Cüdeyem. Ben vallaya kul kurtaramam. Şınaka narsada topuşadı. Rese kulşadı ahırda ki gün. Aşında olsa ne de böyle geniydiniz. Degan bitta savollar berishadi. Kerak bo'lsa odamlarning ko'zida yosh chiqarib, undan keyin chiqib ketishadi. Har bitta, misol uchun o'sha sahna ko'rinishida. O'shancha bir kun konsertini qildim. Vaholanki bizga ko'proq kun qilishimiz kerak edi. O'sha gap. Bilet odamlar misol uchun sotilmadi, chunki pandemiya, hamma o'quvchilar, hamma viloyatlarga ketib qizib yuborilgan paytda shunaqa bo'ldi. Lekin hali mana konsert hozir mana o'zligi montaj qilishyapti. Tayyor bo'lgandan keyin ko'rasizlar, shunaqa juda ham yuqori darajadagi bo'lgan konsert. Sadullo aka, o'sha siz bilan birgalikda boshlagan yoki o'sha siz konsertlarini qilgan yoki o'sha siz konsertlarda bevosita ishlagan ko'p san'atkorlar hozir qaysidir kreslolarning egasi, ya'ni kimdir minister, mana Ozodbek Nazarbekov ministerlar, Azimulla Xonov mana Muqim teatriga direktor bo'ldilar. Endi Azim akam bilan to'g'risi men ishlamaganman. Bu yilga faqat taklif qildim Azim akamni. Hozir o'sha san'atkorlar bilan hozirgi kundagi munosabatlaringiz qanaqa? Men hamma san'atkorlar bilan yaxshiman. Demak, hech qaysi san'atkorlar bilan konfliktga bormagansiz? Yo'q, konfliktga borgan bo'lsam ham, lekin vaqt kelib bir-birimizdan uzr so'rab, solchin ketganmiz. Bu dunyoda nimani tanishamiz? Nimaga men konfliktga borib, ya'ni men bir yil mannaq qilgan, men u bilan gaplashishim kerak emas, men u bilan ishlamayman deb yurishim kerak misolchi. Kim bizi? Biz oddiy bandasi bizi. Bizga kechirimli bo'lishimiz kerak. Bu urushib yurish u uni ham san'atiga, ijodiga ta'sir qiladi va meni ham ijodimga ta'sir qiladi. O'shaning uchun hech qaysi bilan urushmayman. Bo'lgan Kim bilan urushgansiz mana? Juda ham qattiq san'atkorlardan qaysi bir san'atkor bilan? Bilmayman, ko'p va ularni eslashni ham xohlamayman. Demak, hurmatli tomoshabinlar, ijod. Men hammaligidan kechirim so'raganman. Agarda men xato qilgan bo'lsam, nima ular meni kechirsin deyman. Shu. Hurmatli kuzatuvchilar, chiroyli mana ijod haqida gaplashib eng qiziq joyiga keldik. Eng qiziq joyi mana hozir savolimni o'zlari ham bilib oladilar. Sadullik, necha marta uylangansiz? Necha marta uylanganman? Necha marta turmush qurgansiz? Shaxsiy hayot. O'zi ko'pchilik ijodkorlar men har doim aytaman, aytishadi. Mani shaxsiy hayotimga qiziqishmasin, faqat ijodimga. Yo'q, muxlislarga aynan shaxsiy hayotingiz qiziq. Men barakasi ketadi uni. Barakasi ketadi. Men hozir mana 5ta farzandim bor. Sizlar. Hamma farzandlarim 3ta o'g'il, 2ta qiz. Tak Xayrullo, Shukrullo, Mohinur. Oldingi misol uchun o'sha nima deydi? Turmushdan. Har doim biza birga biza kecha Shukrullo o'g'lim bilan iftorli og'iz ochgani bordik. Baxtiyor degan do'stimizniki. Xayrullo do'stim yonimda har doim mana bilasan, konsertlarda ishtirok etadi. Vaholanki ben o'sha konsert qilayotgan firmani direktori hisoblanadi.
birinchi turmushingizdan katta o'g'lingiz. Ha, katta o'g'lim. 3-chi farzandim Mohinur, qizim mana bugun gaplashdim Amerikada hozir, chunki grant bilan kuyov bola Hojakbar. Hojakbar Hojakbar bilan ham o'sha kichkinaligidan misolchun bular katta bo'lishgan. Hojakbar Muhriddin Xoliqovni demak akalari Shohob akam. Shohob akamning o'g'illari Hojakbar. Muhriddin Xoliqovni jiyanlari demak. De, demak Muhriddin Xoliqov bilan qudasizlar. Quda biza, ha. Shohob akam bilan quda biza. Biza ertalab bugun telefonlashdim Mohinur bilan ancha gaplashdi. O'sha Los Angeles'ta vakasiyani tashladim bir tepadan hozir Google'dan kirib ko'rdim. Qatta tinchmi yotsam hammasi tinch. Men bitta bir voqmalarni ko'rib, Sagayev shtatda lekin ximichskiy ali anaqala vagon urilib portlab ketibsiz. Yo'q, sizda tinch, mana hammasi yaxshi deb rasmlarini, nevaramni rasmini, videolarini o'sha mozaika qo'llarini tashlayin ekan, ko'rib qursam bo'lib o'tiribman. Hozirgi sochim farz turmushimda Nargiza, Nargiza keling, juda yaxshi bo'lasan. Shahriyor, Shahrizoda. Shahriyor, Shahrizoda. Shahriyor o'g'lim ikkita Shahriyor, Shahrizoda ham Uspenkada o'qidi, Shahriyor bitirdi va hozir IT yo'nalishi bo'yicha arxitektura dizayn kompaniyasida Air Design o'sha Abdurashid Do'stumov kompaniyasida ishga kirdi. Vaholanki hozirgi kunda o'sha biz ham haliga aytib o'tgan arxitektura bo'yicha o'sha turar joy, stadion deymiz ana yoki milliy bog'lami yoki mehmonxonalarni shularni misol uchun ko'rinishni chizayapti. Shahrizoda qizim o'zing juda ham yaxshi bilasan. Xonanda, xonanda, hozir xonanda emas. Demak, ikki marta turmush qurgansiz. Endi ayollar bir-biri bilan gaplashmasligi menimcha bu aniq bo'lsa kerak, lekin farzandlarchi ikkita turmushda bir-biri bilan gaplashmasligi ham yaxshi. Munosabatlari yaxshi. Baraka topsin, o'g'illarim bir-biri bilan har doim munosabatda, bir-birini hurmat qiladi. Allohga beadab shukr. Ha, Mirzabek Xolmedov ham konsertlarini qilgansiz, a? Ha, Mirzabek Xolmedov gapiyu, undan keyin bir ikkita konsertlarni ishtirok etdi. Obid Asomov konsertlarida ishtirok etardi, rejissurasini qilib berardi bu hammasini. Endi asosan Obid akam o'zlari endi bu eng qiyin narsa men uchun shu kulgili sahnani qilish. Endi uning uchun juda ham ko'p tayyorgarlik ko'raman deyman. To'g'ri, odamlarni kuldirish, yig'latishdan ko'ra qiyinroq. Kuldirish juda ham qiyin narsa. Mana mana shu konsertlarimda ham o'sha 2-ta, 3-ta sahnalarni qilish uchun shu yerda o'tirib qancha harakat qildim-da, qilib, boshqa qilib. Endi shunchaki har bitta o'sha Boltovoyga ham yoki Shukrullo Isroilov ham, yo'q O'tkir Muhammadxo'jayev, yo'q bo'lmasa Zokir Ochildiyev o'ziga yakka xona, yakka tartibda chiqib solist bo'lib bemalol xalqqa kuldirib ichagini uzish mumkin, lekin ularni birlashtirib bizada shunaqa stilda ularni birlashtirib turib bir kulgili sahna ko'rinishlari qilish. Mana mana shunda juda ham qiyin bo'ladi bizaga. Har yili ularni yig'ib, ular bilan repetitsiya qilib, ashta soat kechasi 12 da ham Shukrullo Isroilov kutib o'tirgan kunlarimiz bo'ldi-da. Mana shunaqa qilib qilish qiyin. Obid aka Asomov, Alloh rahmat qilsin, ular bilan ko'p ishlardim. O'zlarini konsertlarida ishlash oson, chunki o'zlari hammasini qiladilar. O'zimni konsertlarimda misol uchun o'sha sahna ko'rinishlari Obid aka necha yil zapretda bo'lgan. Necha yil zapretda bo'lib yurdilar, shunda Siyaz va Muqaddasdan ayolga men sahna ko'rinish qilib beringlar dedim. Kopirovshka bolalar bor, ularni olib kelardim. Bu yerda Obid aka uyda ular tayyorlanishadi. Yaqqa borib o'tiraman repetitsiyada, ko'raman, boshqa qilaman, keyin shu narsaga men hayron bo'lganman. Sen aslo Muqaddas ayolga Obid aka kelardilar-da, chiqmasdilar lekin. Mumkin emas edi, lekin ularni sahna ko'rinishlarini o'sha bolalar chiqib, misol uchun ijro etishardi. Barot, o'sha Mirzakammalar naq qiladi, Farhod, o'sha anaqalar, Nurbek, o'shalar hammasi bilan Obid aka ishlardi. Bu yerga kelardim-da, men ikkita guruhga qo'yib olgan edim. Bu yerda Mirzabek Xolmedov, Shukrullo Isroilov, Zokir
Ochildiyev, Mirzabek hamma o'g'illari, xullar Muzaffar bu yerda ishlashar. Endi hali konkurentsiya bo'lish kerak-ku. Yaqqa borardim de, "Obid aka nima qilasiz? Ha, bo'ladi, hammasi yaxshi. Yaxshiroq narsa qilinglar. Ayoda chiqqanda siz baribir sizni nomingiz turadi, Obid aka. Bolalar chiqsa ham, o'zi chiqmasangiz ham, hali Mirzakalardan o'tkazishingiz kerak de. Bo'ldi, bo'ldi, xotirjam bo'l. Zo'r narsa qilib bizni ko'radim, chiroyli narsa qilish uchun keyin bu yoqqa keladim. Nima qilasiz desam bir narsalar. Ey, menga qaranglar, ayoda yosh bolalar, Obid aka tayinlayapti. Hazir aka narsa tayinlashmayapti. Zo'r narsa qilish uchun kerak Mirzabek aka. Sen Mirzabek aka. Endi o'sha yosh bolalaringiz bilan bilasizmi kim ishlayapti? Bayevik ishlayapti deb qo'yaman. Shunaqa ikkita konkurentsiya qilardim-da, ikkita ko'rinishda chiqaradim. Kelasi ham chiroyli chiqardi, baraka topsin. Hurmatli tomoshabinlar, Sadirlarga bilan hozir ofislarda o'tirib juda ham ko'p narsa va ko'p mavzular haqida gaplashdik. Sadirlarga lekin kesmaymiz qishqadir. Menimcha havo yaxshi bo'yapti. Tashqarida ozgina sayr qilganimiz ma'qulmi sizga? Yurib. Mayli, mayli, ma'qul. O'z sayr qilib keldik-ku biz. Yo'q, o'shanga ulaymiz buni. Boshida avvaldik desa. Kesishga majbur bo'ldik. Oxirida avvaldik-ku. Oxirida avvaldik-ku. Mana kesmasdan qo'ychi. Yo, mayli, menga farqi yo'q. Shundaqa qo'yib yuboring. Mana bulardan chiqqan fikr. Ben bu ofisdagi ijod jarayonlari bilan suhbatlashib bitta tanishtirsangiz. Sadirlarga hozirgi kundagi masalan rejissyorlarga sizning fikringiz qanaqa? Masalan, Ahad Qayum. Oo. Rejissyor deydilar, masalan, ko'p boshqa mavzuga o'tsa bo'ladimi? Ko'p ko'p seriallar olganlar, ko'p kinolar olganlar. Qanaqa qaraysiz ularning ijodiga? Masalan, ular ham rejissyor degan, masalan, bir maqom bor. Ahad Qayumni qo'yganda, ukamiz o'zimizni. Shoir, ham aktyor, ham rejissyor, ham prodyuser, hammasi. O'zi bilan suhbat qilgan edi, u bilan gaplashsin. Bir gaplashishim kerak, lekin erishganligi haqida. Mana hozir men shogirdimiz, Qobiljon Sotimov, Bekshoh studiyasini rahbari, rejissyori, mana shu ofisim. Men aslida bularning ofisida o'tiraman hozir. Shu Bekshoh studiyasi. Mana shu yerda. Shu shogirdingizmi? Ha, bu shogird. Bo'ldi, bularning ofisi sizning ofisingiz. Ha, shu shogirdimiz. Hozir kunda mana nechta qora qutini serialni olishdi. Serial deganingiz edi. Intihom alangasini hozir kunda olasiz, to'g'rimi? Nechinchi sezon? Yana keyingi qismlarga. Ha, qizlarimiz, shogirdlarimiz. Mana shogirdlar haqida so'ragan edim. Shogirdlar mana ba'zi shogirdlarni mana ko'raman. İsimlerini hem bilmiyorum ha. Lekin nabara şogirdlarım. Böyle ülkelerimiz. Şogirdle bile kalmasın. Nabara şogirdlarım. Bana Ali. İştası uçurma boladı, ketişadı, barışadı. Bize hem o şey, ustazım deyip misal için bana Meryem Aşurlarına, Tiyatrali İnstitut'a, menge Damla Bey, yani Uktan Bala, şuların ustazımız diyemiz. Lekin sen kulinden uçurup hiç kim senge misal için mamlaka serial olinadi, mamlaka klip olinadi, mamlaka konsert qilinadi deb misol uchun o'rgatmaydi. O'shani ustoz deb bilasan-da, yoki misol uchun Shuhrat Abbos, o'shalar kinolarini ko'rasan, yoki Charlie Chaplinning kinolarini mana ko'raman. O'shalarni ko'rib, o'shalardan o'rganasan-da, keyin o'zingga shu ustozim deb tanlaysan ularni. O'shancha agar bular ham mana shogirdlar misol uchun bizani ustozimiz deb qatta gapirsa, avvalo yaxshi shogird bo'lsin. Shunaqa shogirdlar ham bo'lgan, gapni eshitiradigan shogirdlar ham bor-da, bo'lgan. Shu masalan, chunki o'sha odamlar kelib, sizni shogirdsiz man dedi, o'shanga men narsamni oldirdim, mamlaq qilib qo'yibdi, qarang deb kelgan. Keyin azgina bolaning boshiga uriladi, keyin to'g'ri yo'lga tushib ketadi. Shunaqa ham bo'lib turadi. Mana shogirdlarimizdan biz xursandmiz, bularni kinolari mana maslahatlashishadi, ko'rib tanarsam. Hozir kunda kerak bo'lsa, bular bilan biz maslahatlashamiz. Masalan, mana shuni boshlab biz mana kecha o'tirdik, to'g'rimi? Yangi loyiha bo'yicha o'tirdik, mana mashinaga nima deysan? U ustoz shogird deyiladi. Men hali nega yo'q, men u yerda desam. Sen bilan misol uchun nimani maslahatlashaman? Misol uchun o'sha bo'yicha sen bilan. Mana o'zing esingda bo'lsa, mana mashinaqa narsa qilmoqchiman. Men senga o'sha rep bilan milliy qo'shiqni ideyasini berdim. Qolganini misol uchun o'zing qilding. Bergandan keyin uni oxirida yana mavzuni o'zgartirish kerak dedim, yana o'zing qilding misol uchun. Endi maslahatlashaman.
Şunga nima deysan deyman ha, to'g'rimi? Shunaqa qilib ishlab kelinadi. Kelgan birinchi seriyali, ikkinchi xotini, lekin adolat adolat tarozisi bo'lib bitta bemalol gapirilib olar ekan, ikkinchi xotinni o'shancha bemalol aytdi. Ko'p narsani so'rashdi bular hali mendan. Kesmaymiz lekin. Baribir ko'p narsaga javob olish olmadi. Ayo, men hali javob bermaganlaringiz ham men boshqatdan. Shogird bo'lib biz ko'p savollarga javob olamiz. Endi bitta narsa de, men yana aytaman. Shu bizga hozirgi qilayotgan suhbatimiz o'sha yosh avlodni ko'radi, boshqa odamni ko'radi. O'shalarga tarbiya vazifasini o'tasa biz xursand bo'lamiz. Bu misol uchun hammamiz misol uchun odam beayb parvardigor deydi misol uchun. Menda ham kamchilik bor, senda ham kamchilik bor. Bu kamchiliklarni ko'rsin, eslatib tursin, o'sha yaqin odam kamchiligini yuziga yetadi. O'shani aytib to'g'rilab yurish kerak. Qachonki biz chetdan dakki eshitmaylik. Misol uchun mana kamchiligim bo'lsa bemalol qobilan aytadi, mana kamchiligim bo'lsa shunaqa bo'lishi yuziga kerak. O'shaning uchun bu ustoz shogird deyiladi. Kerak bo'lsa shogirdlardan biz o'rganamiz. Ha, shogirdlar ham sizdan o'rganadi. Albatta. Demak, bu Ilyos mana ukamiz necha yil ishlab yuradilar, keyin birdan ketib qoldiza. Ancha ko'rmadim. O'zlar katta ishlar qildilar-da, bo'lmasa-ga qaytib keldilar, to'g'ri? Shunaqa shogirdlar haqida fikringiz qanaqa mana ketib qaytib keladigan yoki umuman ketib qoladigan ozgina masalan ozgina bu ham shogird bo'lib yurgandan keyin bo'ldi men o'zi hamma narsani bilaman deb ketib qoladigan shogirdlaringiz ham bo'lganmi? Endi bo'ladi, undan xursand bo'lish kerak. Demak, u hamma narsani bilaman deb nimagadir erishdi u bola. Agar o'shnaqa bo'lib ketib, yana o'sib ketsa xursand bo'lasan uni. Qaytib kelsa undan ham xafa bo'lish o'zi kerak emas. Chunki o'sha taqqitdi-da, qatqadir tegdi, qaytib keldi. O demak yana davom etish kerak o'rganishda. Biz hech qachon ya sen ketib qoluvding, bo'ldi deb misol uchun o'zing bor, aravang tor desa unda xato qilamiz. Unda biz ustoz bo'lmaymiz. Tushunasam, o'sha darajaga yetib, misol uchun ketib qolsa biz xursand bo'lish kerak. Mana Fozil Qorakani bitta gaplari bor. Shogird haqida deganingiz hozir esimga tushdi aytaman. Hali bir shogirdni ustoz chaqirib bo'ldi. Siz mukammal bo'ldingiz deb bitta osh qilib berdilar. Undan keyin to'n kiygizibdilar. Undan keyin qo'llariga bir tanga ham berdilar, ozgina pul berdilar-da, endi bo'ldi sizga o'qiyor, ko'p narsani bildingiz. Rahmat deb endi ketayotgan ekan, bu yoqqa keling debdilar. Qaytib kelganda sharaqit tarsak tortdilar. Keyin shogird mulzam bo'libdi-da, ko'pchilik rahmat debdi-da, chiqib ketibdi. Shu bilan yillar o'tib ketgan, ustoz ancha yoshga borib qolganlar. U shunaqa darajalarga chiqibdiki, sudya bo'libdi. Misol uchun o'sha qaror chiqaradigan, misol uchun o'sha jinoyatchini jazolaydigan shunaqa sudya bo'lib, kelgan yana uchrashib qolishibdi. O'tirib gaplashib o'tirgan katta odam, ha, ustoz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q, yo'q. Shu bitta narsani so'rayman deb 20 yil o'tdimi, 25 yil o'tdi. O'shanda meni chiqarib yuborganimizda bir tarsaki uruvdingiz. Shu nimaga uruvdingiz debdi. Ustoz aytdiki, o'shanda men bitta oshqa beruvdim, to'n ham kiygizuvdim, 3-4 tanga ham beruvdim. Shularni eslamasdan bitta tarsakimni esladiz. Bu bilan nima demoqchiman debdi o'sha ustoz aytibdi. Yaxshilik esdan chiqarkan. Lekin o'sha kimgadir jabr bersang, o'sha esda qolar ekan. Endi siz deyaptilar o'sha shogirdga, siz katta sudyasiz. Odamlarning hayoti sizning qo'lingizda. Siz o'shaning uchun har doim to'g'ri hukm chiqaring. Agarda siz to'g'ri hukm chiqarsangiz, o'sha qamalgan odam, jazolangan odam nafaqat o'zi, uni farzandlar urug' aymog'i bilan sizni qarg'iydi. Shuning uchun to'g'ri hukm chiqaring, deb gapirgan ekan. Shunaqa shogirdlaringiz ham bormi? Siz norizo bo'lib qolgansiz, xuddi o'sha tarsaki ega. Yo'q, men noroziman demayman. O'sha mana boya aytdim, shogirdlarimdan qaysi birlaridirchi mendan xafa bo'lib ketib qolgan. Ketib qolgan. O'sha ketib qolganda ham yoki noto'g'ri ish qilib kelsa ham biz shunaqa bo'lishi o'zi kerak. Men oldin boshqacha edim, men shunaqa bo'ldim, Xudoga shukr. Buni boshqa odamlarga ham aytaman, shunaqa bo'lishi kerak. O'shanga yomon ish qilib ketdimi shu? Noto'g'ri ish qilib ketdi, senga oyoq qo'yib ketdi, lekin u haqda yomon fikrga borish o'zi kerak emas. Boshimizga kerak emas. U unga faqat Allohdan insof so'rashimiz kerak.
vaqti kelib shu odam tushunsin deyishimiz kerak. Shunaqa deyman ham. Men nimaga uni misol uchun orqasidan yomon fikrda bo'lishim kerak? Agar men bilan urushib qolgan bo'lsa, u kimnidir farzandimi, kimnidir otasimi, kimnidir ukasi, kimnidir singlisi deyiladi. Mendan tashqari uni shuncha odamlari bor. Men u odam haqida qarg'asam yomon fikrga borsam, u shunaqa bo'lib qolsa keyin achinib qoladi. O'shaning uchun faqatgina men unga Allohdan insob so'rayman, to'g'ri yo'lga tushsin deyman. Shunaqa deganman ham va bundan keyin ham deyman va o'sha to'g'ri yo'lga tushib qaytib kelganda bemalol u bilan yana gaplashib ketganman. Sadirlikka qarang, mana shogirdlaringiz yonida shu savolni bermoqchiman. Mana aytyapsiz, mana suhbatimizni boshidan bir shogirdlarim juda ham ko'p, juda ham ko'plari kelgan, ketgan. Lekin mana oxirgi 5 yil, 10 yil ichida u o'sha O'zbekistondagi konsertlarda xuddi monopoliyaga o'xshaydi. Rejissyorlar yoki siz yoki Rustam Dinamovich, men bir yangi rejissyor kashf etilib, kimdir bir otilib chiqqanini ko'rmadim. Qani u shogirdlaringiz nima ish qilishyapti hozir? Rejissura shunaqa narsa ekanki, men o'zi ochiq gap qilib kitob yozaman deb yangi tugib qo'yganman. Har kim rejissyor bo'lishi mumkin. Degan kitob yozish mumkin ekan. Hatto Ahad Qayum ham. Endi Ahad Qayumga bundan mustasno. Chunki Ahad Qayum o'zimiz ukamiz, yuziga ham aytaman har doim. Ey, menga qara, nima bilan ish qilib yuribsan? Yig'ishtirsang-chi, sen tanlagansiz-ku, balab shu haqda tanlamayman dedim. Endi o'shachi Allohdan berilishi kerak. U bolalar ham yurishibdi. Biz ham yosh bo'lganmiz. Birdan chiqib kelmagan. Mana lekin siz yoshligingizda nimaga birdan chiqib kelmadingiz? Yoshligingizda zamin yulduzlarini qilgansiz. Misol uchun o'sha kimdir kimdir o'sha bolni sekin-sekin o'rganib yuribdi. Misol uchun bemalol rejissyorlik qilsa bo'ladi. Bitta narsa rejissyorga avvalo o'sha konsert yoki klip yoki kino yoki boshqa bir prezentatsiya nimandir qilishdan oldin uni har bittasini miyasida pishirib olish kerak. Bu o'sha bo'lajak rejissyorlarga ham hozir bir maktab tarzida ketadi, pishirib olish kerak. Hammasini pishirib oldimi? Uni misol uchun o'sha qizil joyi, oxirida abizasini, kulminatsiyasi undan keyin yechim bo'lishi kerak. Nima demoqchiligini pishirib olish kerak. Pishirib oldimi? Ana undan keyin uni hayotga tatbiq qilish turadi. Uni o'sha amalga oshirish turadi. Bu juda ham qiyin narsa. Bu mablag'ga bog'liq. Atrofida operatorlarga, svetchi hammasiga bog'liq. Bularni ham hammasini pishirib olib uni hayotga tatbiq qilish kerak. Shunosam o'sha qiyinchiligi bor. Mana shularni qilsa o'sha rejissor bo'ladi. Endi bunga kelganda shunaqa do'stlarimiz ham borki, sen aytasan-ku, men rejissorlik yo'q. Shunaqa kuchli rejissorlarni bilaman-da, juda ham kuchli. Men ulardan o'rganganman. Lekin ular hayotda bir narsaga erishmadi. Nimaga degan narsa turadi. Bunda men aytaman, o'sha rejissor jismonan kuchli bo'lish kerak. Jismonan kuchli bo'lish kerak, gapini o'tkazib bilish kerak. Tushunasizmi? Chunki o'sha rejissyor yosh, miyasi zo'r, borib bir narsani qilaman desa, kimdir turadi, bu bo'lmaydi, bunaqa narsa yo'q, bu yo'q. Yengilligi har doim qarshilik chiqadi. Bunaqa desa o'sha jim bo'lib qo'yandi. Tushunasizmi? O'shanda rejissyor men har doim operadan silagan aytaman. Gapirishni o'rganlaring, operator borib jim syomka qilib turmagan. Sen bordingmi? Sizlar syomka qilganman orqada yuringlar, sizlar ham shu yerda sumkani olib qo'ying, jivashkanchani, men chiroyli o'tiringlar, kulib o'tiringlar. Gapirish kerak, gapirishni bilgan odam rejissyor bo'lar ekan. U o'zi bilgan o'sha miyasida bor narsani bu chiqarib berish kerak odamlarga. O'sha shunaqa desanglar, o'sha odam bo'ldi, chiroyli o'tiradi, boshqa qilib o'tiradi. Shuni qilmaysizlar sizlar. Har doim urushadigan narsam shu. Mana qarang, hozir rejissyor bo'lish haqida gapiryapsiz. Siz Qo'g'irchoq teatri fakultetini tamomlab turib, qachon o'zingizni men rejissyorman deb rejissyorligingizni tushunib yetgansiz. Endi qo'rchoq o'ynatish yaxshi narsa. Endi hozir sizlarga o'xshagan qo'shuvchilarni o'ynatyapmiz. Yo'q, nega bunaqa keskin burilish demoqchiman? Menga qara, aytdim-ku, maqsad qo'yilishi kerak. Maqsad qo'ygandan keyin o'shanga harakat qilinish kerak. Bu o'sha Stanislavskiy sistemasi. Bu hayot ham shu. Endi Stanislavskiy emas, bu o'zi hayot shu. Hayotdan olib Stanislavskiy yozgan o'tgan kitob. O'shaning uchun biz o'qiganmiz Stanislavskiy sistemasi deymiz. Misol uchun tug'ilish bor. Misol uchun
kulminatsiyaga yetaklovchi qattiq harakat bor. O'qiysan, o'rganasan, chiqasan, keyin o'qishni bitirgandan keyin o'sha ishlarni qilasan, eng katta kulminatsiyaga chiqasan, undan keyin sekin qaraydi, yechimi bor. O'sha anaqasi. Mana shu narsa bu hayot, bu Qur'onda yozilgan narsa. Bu bizani turmush tarzimiz, tarzimiz. Endi biz Stanislavskiy sistemasi deganmiz, kinoga olamiz, klipga olamiz, hammasidan o'sha yotadi. Tushunasan? Shu narsa. Mana shunga harakat qilish kerak har bitta rejissyor. O'shanda rejissyor bo'lib chiqdi. Hozir sen nima yo'q deyapsan? Bor ular. Faqat o'zini ko'rsatmaganda. O'sha majbur bo'lib vaqti kelib ko'rsatar. Shu bilan chiqib ketar. Yo'q, mana siz Qo'g'irchoq teatr fakultetini tamomlagansiz. Qachon o'zingiz rejissyorligingizni tushunib yetgansiz? Bunga ham o'sha Qo'g'irchoq teatr aktyori emas. Yo'q, yaxshi, bunga ham o'sha narsa. Sekin-sekin kelinadi. O'sha birdan men ham bo'lmaganman, sen o'ylamagan. O'sha Qo'g'irchoq teatrini bitirganimda 89-yil bitirgan bo'lsam, undan keyin aktyor bo'lib ishladim. Masalan, Shukur Burxonov teatr studiyasi ochildi, aktyor bo'lib ishladim. Gastrollarda yurdu, boshqa qildi, necha yil. O'sha davomida keyin sekin-sekin rivojlanadi bu narsa. Demak, masalan, bitta studiya ansambl ochdim. Ansambl teatrini institut ochganmiz, ansambl. Borib mashg'ul etilyapti. Bolalar hamda qilsa uchun boshda mana shu bilan boshlasa uchun. Ha. Zamin qo'yamiz. Zamin o'shanda zamin. Baxtiyor Musayev zamin qo'yildi. Ha, davay zamin haqida qo'shiq qilamiz. Zamin, xo'p, zamin haqida nima yetishmayapti? Bu yerda bir aylantirib turish kerak. Globusni qo'yib, svetlarni o'chirib, to'ylarda misol uchun, konsertlarda o'sha bilan boshlash, sekin-sekin shundan tug'iladi. Birdan u rejissyor tug'ilmaydi. Ha, demak, rejissyor bitirgan nechta do'stlarimiz bor-da, misol uchun. Rejissyor bitirgan, rejissura o'sha paytda qabul bo'lishmasa, og'aylarim u bizga Qo'rshoq teatri aktyori bizga ular rejissyorlar, rejissyorlar diplomatlarda kelishadi. Qaysidir fanlarni birga o'tamiz. Ular bizga qarab, "Ha, Qo'rshoqchilar" dedi. Ular rejissyor. Endi hozirgi kunda do'stlarimiz qani? Qani. O'sha uchun do'stlarimizlar uchrashib turamiz, bir kun meni chaqirishdi. Ko'pincha gapga chaqirishadi. Boramasdan bir yil bordim. Hammasi rejissyorlar. Keyin ko'rishdim, hammasi bilan ko'rishdim. Ha, xormaylar rejissyorlar dedim. Salom diplomlar dedingizmi? Hammadan rejissyorsa, samzam cho'qiyapsizlar. Ashaqa hazil. Yo'q, cho'qiyapmasizlar rejissyor edilar. Unda ketardim-da. Hazil bu. Bu kuchimga tegmasin. Har bir kim rejissyor bo'lishi mumkin. Faqat unda o'sha tilni o'qish kerak. Men ko'p narsa mana kliplar misol uchun olardi, kliplardan ijodni boshlaganmiz, rejissurani boshlanishida. Ko'pincha o'sha bir ikkita klip olgandan keyin o'sha san aytgandek kichkina rejissyor bo'lib tanib qo'yganda menga xonandalar qo'shiqlarni olib kelib beradi. Men bunga o'ylayman. Men o'ylashdan charchamayman. U xonanda bu qurb yetadimi, yetmaydimi? Bu miyani ishlatish kerak. Boraman-da, misol uchun birinchi bolalar o'sha boshqa guruhga aytdim-da, o'shanga beraman deb men o'ylaylar deyman ketaman. Lekin eng mashhur klipingiz o'sha hamma bilgan menimcha Ozoda Nursaidovani yor yor aytmang yor. Balki sen uchun o'shadir. Endi beraman deb ketaman. Undan keyin yana kelaman deb o'shular bilan o'tirib qani nima o'yladinglar deyman. O'tirishadi-da ular keyin qayoqdi 3 kun 4 kun o'ylab bitta qo'shiqga bitta fikrni bir chiroyli fikr etishmaydi. Keyin o'tiraman deb men qo'yinglar deyman. Mandoq qilsa shu bir pasta tayyor bo'ladi. Endi nimaga ular 3 kun 4 kun o'tiribdi, o'ylashyapti deb, ularga kelmayapti, menda bir pasta kelyapti. Nimaga? Chunki o'sha yillar davomida rejissyor o'ylash kerak edi. Shu avtotrening nima deydi buni? O'ylashga majbur qilish kerak. O'ylayvergandan keyin bu shunaqa bo'lib qoladi. Mana hozirgi kunda agar Yulduz Usmonovga bitta she'r olib borsang, yoki Sheral Jo'rayevga bitta she'r olib borsang, shunda qaraydi. O'sha zohoti o'shandan kuy bastala beradi. Yoki boshqa kompozitorlar bir pasta. Agar misol uchun men o'tirsam umuman kelmaydi. Chunki nimaga? Ular yillar davomida shu charxlangan qo'shiq bo'yicha miyasi shunga ishlagan. O'shaning uchun ularda bir pasta kelyapti. Yangi chiqqan xonandada u narsa kelmaydi. O'shaning uchun rejissyor ko'p o'qish kerak, ko'p o'ylash kerak. Hayotdagi hamma narsani o'sha rejissura qilyapman deb qarash kerak. Har bitta narsadan o'sha ibrat olish kerakdi. Bitta hali betamizdan tamiz o'rgandi. Yomon narsani ko'rib, o'shani olib, mashini qanaqa qilsa qilmasligi mumkin, yoki shunga qarshi nimadir o'ylash kerak deb o'ylasang, o'sha chiqib kelaveradi. Tushunasizmi? O'sha rejissyorlar bor, bular chiqadi.
hiç kaçan bitti adam bilen katıp kalmaydı. Mesela için Ruslan Dinamiş Ustaz, Öke Bahadır Yoldaşıf, bize hazır, bize denk eğlen bolla bar, kurtarılıp gelişi vattı öyle. Ama sekin sekin de. Demek hazır ki hemen bana şakırtlar izgi. Yaxşı bir maslahat men tarafdanam. Şunda adam, şunda insan, şunda ustoz turibdi. Yaxşılar foydalanib olinglar bularni hamma fikrlaridan, master-klasslardan. O'zi umuman sekin tashqari chiqsak ham bo'lardi. Sizlarga rahmat. Uzr bezovta qilayotganim uchun operatorlar oldiga o'tib olasiz shekilli. Sadulla aka, dars berish haqida o'ylab ko'rmaganmisiz? Yo'q, teatrallikdanmi? Teatrallikka ko'p taklif qilishgan. Lekin vaqt masalasi bor-ku. Yoki hozir masalan juda ham ko'pchilik treninglar qilishyapti, psixologlar treninglar qilishyapti, hattoki vaqt bo'lsa qilamiz lekin. Bir haftada bir soat vaqt topamizmi? Yangi rejissyorlar uchun, yosh rejissyorlar uchun. Mana yaqinda aytdim-ku, taklif qilishdi. Nima deydi? Chiqamiz-a? Teatralniyga taklif qilishdi. O'sha yerda shu o'quvchilar bilan munosabat, o'sha suhbat o'tkazishdi, qanaqa rejissyor bo'lganligi haqida. Endi o'sha tajribani biz gapirib berdi. Chiqamizmi? Tashqariga. Tajriba deb biz tajriba, misol uchun tajribada nima tushunasan o'zing? Shu o'zingizni o'sha yillar davomida yig'gan o'sha tajribalaringiz, ko'rgan kechirganlaringiz, o'sha rejissyor sifatida. To'g'ri, tajriba deganda o'zini formulasi bor ekan-da, tajriba bu kattaroq avlod o'zi qilgan xatolarni qaytarmaslikni yosh avlodga o'rgatish tajriba deyilar ekan. O'shancha o'sha yoshlar kelsa, o'sha savol bersa, o'shalarga bemalol hozirgi kunda bemalol javob bera olar ekan biza. Bera olar ekan biza. Sen to'g'ri ko'rsan, o'sha trening maktab kichkinagina darslarda o'tish bo'yicha yaxshi fikr. Men aytaman, agar taklif qilinsa, men borib bemalol suhbat o'tkazishim, o'shandan bir narsa olishsa bemalol. Bitta savol bermasam bo'lmaydi. Boya o'sha rivoyat gapirib berdingiz, shogirdini urgani haqida. Siz ham qaysidir ma'noda meni ustozimsiz, chunki siz meni olib chiqqansiz ilk bor katta sahnaga. Boya nega meni urdingiz mishmishlar haqida gapirganimda bitdi. O'sha ustoz 25 yildan keyin javob bergan ekan-ku. Mana 25 yildan keyin. Bo'ldi. Demak, mana shunaqa juda ham bir chiroyli suvlarni bo'yida ofis qilib Sadulla aka. Mana shogirdlarimiz qilyapti. Abbos. Все нормально, ulandi уже lekin. Sizlar haqingizda intervyu beryapdim. Sizlarni maqtab mana o'zingiz telefon qo'ysan. Oz intervyu beraylik, keyin gaplashamiz Abbos, bo'ptimi? Sadulla aka zo'r joydan ofis olibsiz. Yonida suvlar, zerikkanda chiqib suvlarga qarab, xayollar surib. Yangi ideyalar o'shanda keladimi? Ikkida kelaman deylar. 40 marta aylanib yuraman bu yerda bir shot. Davz azgina endi hozir bilasiz shaharda juda. Bu ofis mana shogirdimning ofisi hozir. Bizani ofisi bilasan, Labzeda. Labzeda arxitektura dizaynerskiy kompaniya, Air Design kompaniyasi Abdurash do'stimiz bilan o'sha yerda ofis qilganmiz. Birgalikda yana arxitektura bo'yicha ishlayapmiz. Mana bu yerda ijodiy deymizmi, Bekshoh studiyasi bilan bilasan, Shonsod Benazarbekov konsertlaridan hozir shoudan boshlab, hozir mana yaqinda seans bilan muqaddasar, undan keyin bo'ladigan konsertlarimizni, kliplar bormi, roliklar bormi, hammasini montaji. Montaji, ham operatorsi guruhi bor, syomkasi shu bolalarga ishonib topshirganmiz. Qarang Sadulla aka, o'sha boy aytdingiz, o'sha o'rtog'ingiz bilan arxitektura ishlariga ham qo'l urgansiz. Mani xabarim bor, endi juda ham chiroyli zdaniyalar, ya'ni inshootlarni, maketlarni, turar joylarni maketlarini bir ko'rsatdingiz menga. Mehmonxonalar ular qachon realizatsiya qiladi? Endi shuni harakatida biz. Bu juda ham katta loyiha. Yaxshi insonlar Toshkent,
nimani ko'rasan? Tirbandliklarni ko'ryapmiz, ha? Yomg'irli yoqsa, toshib ketishlarni ham ko'ramiz. Kecha kuni kecha yomg'ir yog'di, misol uchun o'sha toshib ketib, suvlardan mollar lo'pkalada. Ha, Jahongir Fozilxonov uydan ko'rdingmi? Syomka qilyapti, uyi to'lib ketgan, qayerga qaraymiz deb. Endi to'g'ri, necha yillar davomida qurilganiga bilasiz, vaqtiganda qurilgan Toshkent. Hozir yangi Toshkent mana prezidentimiz boshqargan bo'lsa-da, shular hammasi oldindan ko'ra bilish kerak. Yo'llarimiz tor bo'lib qolgan. Siz oldindan ko'ra bila oldingizmi o'sha qilgan rejalaringizda o'sha qilgan inshootlaringizda? O'sha shaharda kelganda bizlar ko'pchilik do'stlarimiz bilan, bizlar do'stlarimiz bilan avvalo shaharni ko'rinishi jihatidan katta e'tibor berganmiz. Undan keyin o'sha yo'llar sakkiz qator bir tarafga, sakkiz qator bir tarafga bo'lgan. Qarang mana, undan tashqari biz 10 yil, 20 yildan keyin o'sha sakkiz qatorli yo'l ham talabga javob bermasligi mumkin. O'shancha u yo'lni keng qoldirib, keyinchalik misol uchun ikkinchi etaj yo'llar qurish. Yo'llar mayli, ikki etajli qilib chiqib ketarmiz bu narsadan. Lekin masalan, kechagiga o'xshab yomg'ir yog'ib qolsa yoki anu yanvardagi anomal sovuq bo'lsa, sizning qurilishlaringizda oldindan ko'rilganmi qaysidir? Bu bizda albatta, bu bizga hammamizga ham maktab bo'ldi. Bu anomal sovuq bo'lishi. O'zbekistonda yomg'ir juda ham kam yog'adi. Lekin mana bitta yog'di, hamyon to'lib ketdi. 2014-yilda bahorda lekin kam yog'adi deb ayta olmayman. Bahor 2014-yili men Shenzhen shahrida edim, Xitoyda. O'sha yerda 2 oy turib, o'sha qulaylik bilasan, uni o'sha joy namoz o'ylab topgan edim, shuni borib o'sha yerda amalga oshirdim. Joy namoz shunaqaki, qulog'iga bluetooth taqsa tanasan, namoz o'qisa titrda, subtitrda ko'rinib turadi. Ko'rgan narsang qulog'ingda eshitilib turadi. Eng yaxshi qora abduqodirlarga o'qitganmiz va o'zi joy namozni o'zi sani azo etib chaqiradi. 2400 ta dunyoni mamlakatlari kiritilgan. Misol uchun Amerikada bo'lsang, Amerika kirgizib qo'yasan, bo'ldi. Amerika vaqti bilan azon bilan 5 vaqt san chaqiradi. 5 vaqt supuradi. Undan keyin kelding, kelib o'rgatadi. Ham ko'rib, ham o'rgansa. Ana o'shanda 2 oy davomida Xitoyni Shenzhen shahrida edim. Endi biz har kuni chiqamiz, turar joyimiz bor, o'sha yerdan turib biz ishxonaga boramiz. Yoki qilishimizga turnovka qilishga boramiz. Bir kilometrga borishimiz kerak. Son ko'rinishimiz bir hafta davomida tinmay yomg'iryapti. Bir hafta. Lekin hech qayerda halqob suvini ko'rmaysan. Agar ko'chaga qarasang, ko'cha o'sha nishob qilingan. Ko'chani ikki chetida o'sha maxsus ariqlar bor. O'sha qisqa suv kirib ketaveradi. Hech qayerda bitta halqob suvini ko'rmaysan. Son to'n taqamiz, issiq kun, shortikda ketaveramiz, faqat oyoq qo'l misol uchun boramiz kerak. O'sha paytda 2014-yilda Toshkentda yomg'ir yog'di. Mana shunaqa kechiga o'xshab yarim soat yomg'ir yog'di. Men ko'rdim. Hamma tunnellarimiz to'lib ketgan. Zinalardan suv tushyapti. Yarim soat. Avvalda bir hafta tinmay yomg'ir yog'adi. Keyin bir hafta kundan keyin yomg'ir chiqadi. Bilasan, o'shalarni albatta oldindan ko'ra bilish kerak. Ko'ra bilish emas, buni bilamiz, hammamiz bilamiz, lekin amalga oshirish kerak. Amalga oshirish kerak. Yo'q, qaralmaydi. Misol uchun mana hozir domla qurildi, buni ham grant kapital qurgan domla. Hadi Qobiljon do'stimizni do'sti iftixor qurgan. Endi iftixorli uylar deymiz. Yaqinda mana yer qimilladi. Bular bardosh bera olmaydimi shunaqa yer qimirlashga? Hozir qara, yer qimirlagandan keyin mana men kirib qarab chiqdim hammasini. Bitta joyda dars ketgan joyi ko'rmadim men. Do'stlarimiz ham qurishadi shu. Lekin men mayli, qattaligini yetmayman. Chilonzor tarafda o'sha yer qimirlaganda yangi qurilayotgan 9 etajli dom dars ketdi. Keyin u yerdagi do'stlarimiz shunaqa deyishdi, qani menga syomka olib tashlanglar dedim. Chiqib syomka olishgun shu suvab qo'yishdi. Soat, 3 soat oldu. Shu narsani bo'lmadi. Afsuski, syomka qilinmadi. Shunaqa narsalar ham e'tibor berish kerak. Endi bu domlarni qurayotgan odamlar avvalo vijdonan qurish kerak-da. Boshqa sarflanayotgan o'sha qurilish materiallari bormi? Shuning uchun sement o'sha kamida menimcha 500
marka bo'lish kerak. Yoki 800. Chunki kelajakda aylanib kelib o'zligini bolachaqasi, navaralari ham yashashi mumkin bu joylarda, to'g'rimi? Bundan tashqari o'sha buni ichi ishlatayotgan armaturalar, nechta armatura ketsa, o'sha normativ bo'ladi. Normativ bo'yicha qo'yilish kerak. Ko'rib qolamiz go'da. O'sha quruvchilar kelishadi, sizga temir kerakmi deyshadi. Hatto temir. O'sha temirni olib, shundan ozgina o'rinchalik qilib, kimgadir sotyapmiz. O'sha quruvchini ham o'zini vijdoniga havola. Bu o'ylamasinki, hozir o'shanga 3-4 so'm topaman deydi. Lekin buni ertaga oqibatlari oqibati bor. Juda ham yomon bo'lishi mumkin. Hurmatli quruvchilar va mana shu domlada ekonom qilib yoki noqonuniy yo'llar bilan anaqa qurilish mollarini o'zlashtirayotgan quruvchilarga murojaatimiz ertaga xuddi mana shu domlada aylanib kelib o'zingizlarni, bolachaqangizlar, navaranglar yashashi mumkin va sizlar bugun qilayotgan xatolar ertaga ularning hayotida juda ham yomon atrajatsiya qilishi mumkin. Shuning uchun iltimos hammasi qonuniy va yaxshi bo'lsin. Sadullarga keyingi savolimiz, Sadullar aka, mana deyarli 60 yoshga kirdingiz. 60 yoshim deyapsiz. Lekin hech kim bilmaydi sizning yoshingizni. Ana kichim 60 yosh deb o'ylamaydi ham. Nima deb o'ylaysiz, Sadullar aka? Nimalarni qilishga kechki bo'ldingiz va nimalarni hali qilishingiz mumkin? Nimani o'zi qila olmaysiz? O'zi kech o'sha narsani qilishga. Yo'q, kech hechdan ko'ra kech deydi. Harakatda biz hech qachon inson to'xtash kerak emas. Bir narsani o'yladingmi, shuni amalga oshirish kerak. Hech qachon kech bo'lmaydi. 60 yosh nima? Endi boshlanyapti hayot. Endi boshlanyapti. Men hali chaqaloq ekanman. Hali hurmatli adibimiz Erkin Vaqidov etgan edilar. 70 yoshga to'lganlarida chiqib, hamma qarsak chalib bilan tabriklaganda 70 yosh. Sadullar aka ko'ngillari yosh. O'sha chiqib hech qachon men hayron bo'lamanda. Bitta hali parallel sinfda o'qiyapman, do'stimni ko'rib qoldim, sinfdoshimni. Birga o'qiyapmiz, u men yerda o'qiyapmiz, u yerda o'qiyapmiz. Bundan bir 10 yil bo'ldimi, 12 yil oldimi? Endi bu qo'llar qonlarni qo'yib ko'rishib, ha, qatta ishlayapsan desam, bo'ldi, ishlaganman, men bo'ldi, endi bolalar ishlasin. Bo'ldi, endi qaridik deyapti. Hayron. Qanaqasi? Hozimiz 60 ayol 10 yil 50 yoshda shu gap. Qanaqa bu qarish mumkin? Odam umrini oxirigacha tinmay ishlash mumkin. Misol uchun. Keyin bitta narsa, bu yerda mana atrofga qarasangiz, shu yerda mana ishchi bo'lib ishlaydi, shu yerda bular ishchi, suvochi, yoki quruvchi, yoki oddiy mardikor. Mardikor deganda ham mard odamlar o'sha kelib shu yerda ishlaydi. Nomardlar o'g'illar, qattadir nima ish qilib, birovni xalqiga xiyonat qilib yuribdi. Bu odamlar mard. Kelib shu yerda ishlayapti, ertabdan kechgacha, suvni. Endi to'g'ri ishlasa, vijdoniga havola, boya aytdim. Shu bolalar bilan birga suhbatlashib qolamanda degan endi gaplashganda shu bolalardan so'rayman, nima ish qilasan? Qatta qaysi biridir o'qiydi, kelib ishlaydi. Qaysi biridir yo shu ishlaydi. Keyin bularga qaysi bir ishni buyursang, misol uchun xuddi o'sha ishni qandoq holda etgan bo'lsang, o'shanda qiladi deb boshqa qilmaydi. Bitta narsani olib qo'ymaydi. Keyin men unga aytaman, sen shuni qo'yotgan edim, men senga buyurib ketdim shuni. Lekin sen unda qaraganingda mana shuni sal mantiqa o'zing olib qo'ysangmi yoki mundoqroq qilib borsang bo'lardi. Man aytganimda bu narsa yo'q edi. Endi holatdan kelib chiqib ishlash kerak. Sen vaqt o'ylamagan, sen umringni oxirigacha shu ishchi bo'lib o'tib ketmaysan. Sen vaqti kelib, misol uchun katta inson bo'lishing mumkin. Shu quruvchilarning rahbari bo'lishing mumkin. Shu kompaniya rahbari bo'lishing mumkin. Shunaqa deb o'ylaganda o'sha ishingga shunaqa yondashgin. Vijdonan yondashgin deb aytaman. Vaholanki bu gapni nimaga aytyapman, men o'zim 8-sinf sinf, 9-sinf sinf o'tganimda shu oddiy mardikor bo'lib ishlaganman. 5 so'm kuniga ertabdan kechgacha 5 so'mga ishlardik. Nima ish qilardingiz mardikor bo'lib? Mana qurilishda borardik, misol uchun qo'shnim bor edi-da, Sabir aka degan odam, o'shalar aytadilar, borardi, ular qilishmi, g'ishtashmi,
Ali temir, relsta taşıma, başka mı, suvaçı yardımcı mı, misal için. Hem iş kıyım mı? O şey, çünkü adam anna kılış kereyemez değil mi? Değil mi? İşim şu, umurumun ahir geçe, dıp kılış kereyemez. Da öylesem hayatımda o şey, mardikarlık yiyenekem mi, kuruçuluk yiyenekem mi? Kasta pravdiydi, maşine paçasını tüsetken bize. Bak, akırız maşine manukun darak kuru oldu. Arkasını gördüm. İhtimal kovultuyla arkası paçalıyken. Oyla o kadar arka yürüp geliğinde urgense. Şapka kare gelse, onge kare gelse, ortada darak kurma gelse. Şimdi, sen şey etemem bu adamla gelin. Sen şuradan kop gitmiyorsan. Halen ki o şey, ne dedi, maler. Boyakçılığıyım kıyamam. Endi agar hamma ishni qilgan bo'lsak, sotuvchilik ham, prodavestlik ham, sex ochganmiz, boshqa qilganmiz, hamma ish qilsak, sen hayotda hamma narsani bilasan-da, o'sha qattadir ish bo'lganda, uni noto'g'riligini ham, xatosini ham ko'rasan. Va ularga aytasan, mana qaramas. Kaskadan olish bo'lmaydi, aqllarda qatmaguncha qilmaydi. Aqllatib tashlash yuradi, sani hech kim aldamaydi. O'shancha bu İşten kaçış gerekmez. Bana kop iş kıp koruyen ben hayatta dediğiniz. Kaysa işi düşüngensiz bu iş sizlik imez. Umumen. Yani boyakçılık mı, kasta praflik mi? Şu işte o zizisini hep koruyenizde yok tohtu sadırlı bu iş seninki mesleken de gelsin. O ziz bu ziz. Ben fazla sana sorulayımdan ben anlık olma. O şey maksatı koygeniydim. Maksat şu hazır ki sen kurt koruyen o şey sadırlı Abdullah'ı böyle şu şey rejissör. Bu yaşlıgımdan şu narsaya kızıkkanman, rejissura, aktörlüğü, misal sanatçı kızıkkanman. Lekin imkaniyet bulma geldi, o şey işlerini işler görgen ben. Vakt gelip şu şunaka bulamayan diye maksatı koygen ben de işliyi görgen ben. O şey turardı maksat. O şey klasike korkken deyem, şu hayalimde o şey narsaydı. Bu kuruşçuyla korkken deyem, hatta bu gende maşaka bulamayan de. O şey için maksatı koyuş gereğiydi, maksat sarı intiliş gereği. Şimdi bu gaplarını yapma, ne diyeydi? Hazır gidi, maşa sen bilen geplaşırkenimizde maksat buluş gerek. Maksat, biz hani korurken yaşla, haa diş gerek. Biz hani korurken yaşla iç gerek, doğru. Biz hani korurken ben özüge ibret alış gerek. İbret buluşuna, subat buluşuza gerek. Bana hazır yaşla hakkıda gap çıktı. Ben uşa siz kıladığın konsertle devam edin, kıladığın layıklarınızı devam edin. Koraman yanınızda cüleyen kop yaşlı var. Yaş şagırtlarız. Var mı şuna kız şagırtız? Mesela bana, bana oranımı basadı, geleceğiydi, deydiğin, at oranını tay basadı, deydiğin. Onu uşa o, yani 10 yıl, 15 yıl, eğer kulağa umur verirse, 20 yıl, 30 yıl öpken ben geldim. O şey şagırtlarım var, o şeyle bitten her sıkı erişkenden ki, o şimdi İtalya'm, ha ben bu, ve hakikaten çıktı. Var mı hakiki şagırtiz? Mesela hakiki şagırt diyenlerini ben de nazarda tutuyorum. Mesela şagırtlı ustazlarımla asasen maslahatlaşadım. Mesela ben bilemez, siz ustaziz mi ile yoğun mu ile ben bilmiyim ama, lakin mesela yakın insanız, Sait ekibine kop narsalarını maslahatlaşasız bağırıp, her bitti konsertte, doğru mu? Fikir alışasız. Şuna kadar şagırtiz var mı? Kıvatken layıkalarda gelip siz bilen maslahatlaşıp bitirdik. Bana Kobilcan, Satimur, Abrar, Bakhtiyarovic, umumdan kop dostlar. Ayarda ben şagırt bulmasayım, tanışma yok, umumdan begen adamlayam, gelişelim. Yavaş, ben şimdi maslahat verip geçse, fikir maslahat. Fakat o kısım o şanı. Prem tekin mi? Tekin. Fakat o şanı kısım. Bu sanat için, Özbekistan için, Özbekistan'ın geleceği için. Ben eğer kolumdan kesin hiç kaçam, hiç kaçam anlattım. Bu sadece o şey, o şeyde uzun hareket kalkken bolle vardı. Ben şimdi yakında Çetere'nin üstü vardım. Maria Maşur Rıbzan, ustazımız. Çakırdılar, sohbet ki, valla bilen oturdu, sohbet vardı, şöyle sohbet vardı. O şiddet studentlerden bizden şagirdik ya, resmi ne gelmiyor, geliyle. Fakat ben şimdi her daimem sanatçı için demez, ben başka işlerden kıvırıyoruz. Bu şu bana yakında bir kanser vardı. 11. Noyabr'da, 11. Noyabr'da kasaba uyuşmaları konu böyle. Bana başka kanserde geliyle dedim. 8'de, 6'da, Kustanlıkken bolla gelişti, anasını yazıp koydu, asabı düşmeleri, yenge sarayı açıldı. Aldıngı Svirlov konser sarayı bugün,
O'zingan. Men ham ko'rsatib aytdim. Ishtirok etdim. O'sha saroyni men yoshligimda u nechinchi? 4-chi, 3-chi sinfda o'qiyotganda o'sha saroyga kelardik. Kelib o'sha yerda konsert bo'lganda tomosha qilganim. O'shanda ko'rgan edim, juda ham katta lustro ostida turgan edim. Undan keyin vaqt o'tishi bilan Xalqlar do'stligi saroyi ochildi. U yerga odam kam keldi. Keyin u kasotga tushadi, keyin uni sotib olishdi, birjaga aylantirdi, necha yil birja bo'ldi. Mana prezidentimiz tomonidan sochin shu yana saroy bo'lsin deb kasaba uyushmalariga topshirildi va 1,5 yil davomida qayta ta'mirlab, juda ham go'zal bo'lib o'sha eski. U juda ham tarixiy saroy ekan, men uni allaqasiga qiziqqanda 1904 yilda qurilgan ekan. 1904 yilda qurilgan, Kallizey deb nomlangan. Undan keyin 1913 yilda qayta ta'mirlangan, shu holatiga keltirilgan, chiroyli qilib. Bu yerda 1924 yilda O'zbekiston SSR tashkil topganda o'sha yerda sez bo'lgan ekan. O'shanda e'lon qilingan ekan. Undan keyin o'tgan Yesenin ham kelgan, Vysotskiy juda ham ko'p san'at arboblari kelishgan, Faxriddin Umarov, Alloh rahmat qilsin. Ular birinchi konsertlarini o'sha yerda berganlar, G'ulomjon Yoqubov konsertlarini berganlar, Qo'shakbar Hamidovlar juda ham tarix katta ekan. Bitta ham ayol ismida bo'lsa o'sha yerda shu konsert rejissori bo'lganda o'sha bolalar atrofimda hammasini olib kelardim. Undan tashqari o'tgan juda ham ko'p studentlarni taklif qildi, rassomlik san'ati institutidan chaqirdik. Ular nimaga taklif qildi? O'sha rasmlarning hammasini o'shalarga shunaqa topshiriq berdimki, shu rasmlardan sizlar san'at asari yasanglar. Yaratdilar, chizdilar, jiyups asar deyildi. Juda ham kam qoldi, kun bir haftani ichida, 4 kun, 5 kun ichida o'shalarga topshiriq berildi. O'sha bolalar chizgan rasmlari hammasi hozir o'sha saroy foyesda turibdi. O'sha yerda qarasam o'sha yerda Yesenin chiqishi, she'r o'qishi, Vysotskiy, Vladimir Vysotskiy ashuli topgani bor, G'ulomjon Yoqubov turgani, yoki ko'chada endi ozgina yordam beramiz bizga rejissor tomonidan qanaqa hammasi bitta joyda emaski, o'sha ko'chaga chiqqanda Faxriddin Umarov zim mashinada yurgan ekanlar. Zim mashina to'xtab turibdi, endi chiqayotganlarida odamlar kelib avtograf, ayollar avtograf olishmoqda, avtograf qo'yayotganlari, shularni ham chiroyli chizish. Yana bitta eng yoqqani, bilmayman qaysi student shogirdimiz o'sha rassomchilik institutini inshaalloh anaqa studenti chizdi, manga yoqqani o'sha yerda estrada, birinchi estrada xonandasi ustozimiz o'sha Botir Zokirov oxirgi so'nggi yo'lga kuzatish o'sha yerda bo'lgan ekan. O'sha yerga qo'yilgan ekanlar gapirib, undan keyin o'sha arab tangosi ijrosida tobutlarini ko'tarib olib chiqib ketishgan ekan o'sha yerda. O'sha menga aytib berishdi, o'zim ishtirok etmayman, yosh bola bo'lganman, qor yoqqan ekan. Shuni men ta'riflab aytib berganimda chiroyli chizildi, eng yoqqani shu bo'ldiki, menga o'sha xayoliy Botir Zokirov turibdi. O'sha zdaniya, Sverdlov konsert zali, hozirgi kunda o'sha kasaba uyushmalari saroyi, tobut ko'tarib odamlar olib ketishyapti-da, yorug'lik tarafga ketishyapti. Orqasidan yana xayoliy o'sha ayollari, balki singillari, balki opalari o'sha yig'lab turgan chizilgan ko'zlarida yosh bilan xayoliy Botir Zokirov turibdi. O'sha oppoq qor yog'ayotgan, layla qor yog'ayotgan tasvirlangan odamlar juda ham tomonidan odam tobut ko'tarib o'sha oxirgi manzilga kuzatish san'at asari deymiz, shu yaratilgan odamlar borib bemalol ko'rishi mumkin. Mana hurmatli tomoshabinlar, bugun Sadulla Abdullayev bilan juda ham ko'p narsalar haqida suhbatlashdik, juda ham ko'p mavzular haqida. Men o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz sizlarga juda ham manzur bo'ldi. Sadulla aka, maroqli suhbat uchun rahmat sizga. Juda ham ko'p informatsiya oldik, juda ham ko'p narsalar haqida sizdan eshitdik, bildik va bu narsalar bizga juda ham qiziq edi. Menimcha bu bizani siz bilan oxirgi intervyuyimiz emas, ya'ni kelamiz har bitta konsertlardan oldin endi albatta siz bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Bizani kuzatayotgan insonlarga, tomoshabinlarga, podpischiklarga agar tilaklaringiz bo'lsa. Tilaklarimiz endi Ro'za-yu Ramazon kunlari turibmiz. Yaratganga beadab shukr deymiz, shukrlarga yetkazganiga.
Hani işte okuyan şu muhluslarımız mı, yaş yigit kızlar mı, ota-onalarımız mı, akukalarımız mı, hammaligiga sağlık, salomatlik tilayman. Yani yilga, şükürlüge, qadardan xato qilmasdan, sog'u salomatlikda yetişişi ve ular oldilariga qo'ygan maqsadlariga erishishi, ularga talab qilaman. Hamisha Allohning panohida bo'lsin, sog'u salomat bo'lsin, O'zbekistonimiz gullab yashnasin, O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Hozirgi kunda mana o'zingiz ko'rasizlar, butun dunyoda agressiya, urush, to'polon, janjal. O'zbekistonimiz Allohga beadab shukrki tinch. Mana shu tinchligimiz bardavom bo'lsin. Abadiy bo'lsin. Bizni kuzatishda davom eting. Oldinda sizlarni juda ham qiziqarli intervyular kutyapti. Xudo xohlasa keyingi ko'rsatuvlarimizda O'zbekistondagi yana o'sha siz kutgan va siz sevgan mashhur insonlar bilan suhbat qilishda va ularning ijod va hayot yo'llariga, qalblariga nazar solishda davom etamiz. Ko'rishguncha sizlar bilan Shok kanalida men Yakzon va Sadlu Abdullayev birgalikda bo'ldik. Salomat bo'ling.